oila a'zolarimni shu gaplashib turib o'sha yerda ham yig'lab yborgan paytlar bo'ladi endi musofilchilikni judayam man bir yil uch oy sabr qildingizmi nima to'g'risida gapirayotganimni bilasiz yo birontasini nikohlab oldingizmi telefon o'ynab o'tirasizda porno chiqib qoladi ko'rib qo'yasiz misol u yerda yomonlik qilayotgan odamlar o'zbekistonda ham yomonlik qilgan ko'chada qoldim deb ayt olayman sababi ishga deb chaqirib mani keyin mehmonimsan deb deyuborishdi o'sha yigirma kuncha yurganimdan keyin agar nimadir kelishmovchilik bo'lsa sizni o'zingizni gapirishga haqli san bundoqsan endi mani oilam norasida bolamni gapirib turib oila a'zolarimgacha gapirganligi uchun man shu narsani ko'tar olmadim savol bersam rostmi javob berasizmi kalta yeganmisiz sevganiniz deb aytishyapti sevib uylanganmiz deydigan bo'lsak man nea oxiriga o'tyapsiz oldingilarni so'rashyapti bo'lganmi aktrisalani sevishganmi yo'q yo'q aktrisaa u oddiy odam bilan sevishganmisiz hch bo'lmsa aktrisana ham oddiy odammi endi habbili nizomiv почти farishtani berdigizda hozir xafa bo'lmang aytdimku gunohlarga ko'ziiz biladigan biror bitta gunoh endi u gunoh emas illatingiz sizni cho'rt kesarligingiz yuziga gapirishingiz misol kimdir shuni ayb deb biladi lekin bu ayb emas misol qo'pol bo'lsa ham aytaman hojatxonaga kirib chiqib qo'lini yuvmasdan to'g'ri stolga borib ovqatlanib ketaveradi nohaqlik ko'rsa jim turmaydi gapiradi imomlarga man qachon nima negativ fikr bildiriman agar imom misol uchun san borib bor qabrdan yordam so'ra desa diqqat diqqat o'rta osiyoda ilk bor qandli diabet ya'ni saxar kasalligiga qarshi super yangilik alla diabet preparati siz diabetdan azob chekyapsiz sizni oyoqlaringiz og'riyaptimi ko'p chanqab hojatga ko'p qatnayapsiz sizga tabiiy o'simliklardan tayyorlangan alla diabet preparati yordam beradi dorixonalardan so'rang narxi atigi ellik ellik besh ming so'm atrofida ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling va malakali mutaxassislardan bepul maslahat oling assalomu alaykum ch kuzatayotganlar va kuzatmoqchi bo'lganlar ismim abduosid cho'tki tv kanalimiz nomi yakkama yakka loyihamiz nomi bugun biz yana mehmon tanladik ajoyib iste'dod egasi ajoyib inson adashmasam yomon suhbatdosh emas habibulla nizov assalomu alaykum assalom alaykummaka vaqtingizni uchun katta rahmat umringiz uzoq bo'lsin agar imkon bo'lsa imkon beramiz o'zingizni va bizni muxlislar bilan ko'rishib olishingiz mumkin assalomu alaykum barcha bizni kuzatib turgan aka ukalarimizga opa singillarimizga inshaalloh suhbatimiz qiziq bo'ladi degan umiddaman man ham o'zi ko'p joylardan taklif bo'ldi aynan o'sha amerika qo'shma shtatdagi ukalarimiz bilan maslahatlashgan holda sizga intervyu berishga qaror qilib keldik xudo xohlasa yaxshi suhbat bo'ladi foydali suhbat bo'ladi degan umiddamiz ameikaliklarga ham assalomu alaykum rahmat yaxshi maslahat beribsizlar ho'p habbulla aka man har qanday mehmon tanlaganimda birinchi bo'lib ichki shartimizni aytib o'taman siz bilan bo'ladigan savol javoblarimizdan so'ng bu ko'rsatuv efirga qo'yilgungacha ham qo'yilgandan keyin ham hech qayerda kesib tashlanmaydi agar mana shu shartimizga ko'nsangiz biz suhbatni boshlaymiz albatta ho'p abdulla aka amerikaga borib oyiga necha pul topdingiz yiliga necha pul topdingiz hamma topgan daromadingizni sarhisobini ayting oshing halol bo'lsa ko'chada yegin degan savolni sizga bermayman bugun bir internetda ko'zim tushib qoldi bir nika ham esimda yo'q mana shunaqa savol beradi va man savol tuzgunimga qadar ya'ni tuzib bo'lganimdan keyin buni ko'rib qoldim bu savollarim ichida yo'q edi siz bilan qiziqarli bo'ladigan savollarim shundoq ham yetarli ungacha yetib bormaymiz abillaga savollarimizga o'tishdan oldin o'zingiz haqingizda to'liq ma'lumot bersangiz man bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yil toshkent shahrida tug'ilganman bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yil sakson uh, beshinchi yil maktabga ki kirgan bo'lsam maktabga o'qishni boshlagan bo'lsam bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yil toshkent davlat iqtisodiyot universitetida o'qib ikki minginchi yil bitirganman mutaxassisligim uh, iqtisodchi asli uh, keyinchalik o'zi tadbirkorlik faoliyatlarim bilan shug'ullanib borganman keyinchalik shu sportga qiziqib ozg'in bo'lganman semirish uchun sport zaliga borib keyin sport, sport karyerasi bo'yicha shu uh, yo'nalishda ketdim va uh, bir qancha uh, musobaqalarda qatnashdim va uh, shu bilan birga e, uh, bu sportni yoyish maqsadida uh, ko'rsatuvlar qilib shu ko'rsatuvlarni uh, yoshlarni to'g'ri shug'ullanishiga qaratilgan ko'rsatuvlar qildik shundan keyin shu ekranda ko'rinishni boshladim keyin um, filmlarga taklif qilishdi filmlarda kichkina kichkina rollarni ijro etganman hozirgi kunda yana shu tadbirkorlik faoliyatim bilan shug'ullanyapman hop rahmat kattakon tomoshabinlarga qanchalik qiziq yo'q qiziq emas man hozir beradigan savolim shaxsan mani qiziqtirganligi uchun beraman habbullo aka habbull aka sizni hayotda yashash uchun tanlovingiz maqsadingiz orzu <laughs> umidlaringiz qanaqa bo'lgan edi bugun qaysilariga erishdingiz va nimalardan voz kechdingiz o'shalarni evaziga endi hayotdan <laughs> maqsad Uh, bu dunyo hayotda shu to'g'ri yashab o'tish asosiy maqsad shu uh, lekin bu dunyoda ulgurib qolishim kerak bo'lgan narsalarni agar hisoblaydigan uh, bo'lsak mani orzularim hech qachon bir moddiy narsalarda bo'lmagan allohga shukur tarbiyamiz shunaqa bo'lgan shuning uh, uchun uh, bu dunyoda qilib o'tish kerak bo'lgan bo'lishi kerak bo'lgan narsalar hayotim davomida bo'ldi bu yani n endi buyog'iga shu uh, to'g'ri yurib iloji boricha shu gunohlardan tiyilib omonatni eson omon topshirib olishimiz shu hayotdan maqsad shu maqsad qilgansiz niyat qilgansiz o'sha niyatlarni qaysi biriga erishdingiz va u erish jarayonida nimalardan voz kechdingiz endi maqsad qilgan narsalarga har doim erishdik allohga shukur nima so'rasak berdi bir xillarda fikr bor shu qirq yoshgacha qoladiganingni qolishing kerak undan keyin qila olmaysan omad uch marta beriladi undan keyin berilmaydi degan dunyoqarashda yuradiganlar bor manda unaqa dunyoqarash emas man ishonaman shu allohdan so'rasak so'raganimizni beradi va berib kelyapti ham va bunaqa sanoqli emas allohni ne'matlari bizaga qilayotgan yaxshiliklari u qanaqadir uch marta yo qirq yoshgacha ham emas shuning uchun yana ollohdan umid qilib qilolmagan ishlarimizni qilishga harakat qilamiz aytayotganimdek bu dunyoda yaxshi amallar bilan o'tib olsa bo'ldi boshqa narsa emas nimalar yo'qotgansiz yo'qotgan narsa asosan vaqt bo'lgan vaqtimizni yo'qotganmiz behuda narsalarga sarflaganmiz bir narsani ushlab shu mukkasidan ketadi deydi shunaqa narsalar bo'lgan endi shu sportda ham aynan shunaqa nima shu narsalar shu ko'p vaqtimizni sport zallarda o'tkazganmiz boshqa uh, narsalar qilib ham misol hmm, hayot kechirish mumkin bo'lgan misol uchun sportni boshlaganimdan keyin o'zimni tadbirkorlik faoliyatlarimni chetga surib qo'yganman tadbirkorlik qilmay qo'yganman qanaqadir shu hmm, mukasdan ketish fanatizm deydimi mana shunaqa bo'lib qolgan shundagina shu ko'proq achinadigan narsa vaqtim sport zalda o'tkazgan vaqtingizni yo'qotganingiz sport zalda o'tkazgan vaqt chunki sportda o'zi uchun shug'ullanish bor lekin ă, sport zalida baribir ertalabdan kechgacha umrimiz o'tgan shu ertalab zalni ochib kechqurun zalni yopib shunaqa qilib ko'p vaqtim o'tgan man trenerlik faoliyatimni qisqartirilgan qilib qilsam to'g'ri bo'lardi deb o'ylayman hozirgi kunda misol butun umrimni ertayukec sport zalda emas kunora ora to'rt soat besh soat vaqtimni o'tkazsam yetarli bo'lardi deb o'ylayman ho p hozirgi kunda yoshlarni targ'ib qilishayotgan paytda siz hozir qaysidir ma'noda afsuslanyapsizda keling ochiqchasiga aytaylik ko'proq ketkazgan vaqtingizni sportga qaysidir qismini aynan nimaga sarflasam bo'lardi deb o'ylaysiz ho'p biznesgami ishgami imham o'zimni yo'lida yo'q o'sha misol do'konlarim bor edi karvon bozorida misol o'shalarni parallel olib ketishim kerak bo'lganda to'g'ri bo'lardi ko'proq o'zimni ilmga sarflasam to'g'ri bo'lardi deb o'ylayman o'sha narsalarni balansini to'g'ri olish kerak ekan deb o'ylayman man bitta yo'nalishga o'zimni sarflab qo'yganman televideniyada suhbat intervyu bo'layotgani yo'q ochiq aytaylik bugun siz ibodatli insonsiz o'sha paytda ibodat qilmagansiz nazarimda unga ham vaqt ajata yo'q ibodatda bo'lganmanda man o'zimcha shunaqa yeah, tushundimda yeah, ko'proq ibodatga yeah. ajratsammikan yo'q yeah, baribir ollohga shukur biza shu o'zi uh, bolaligimizdan mahallamiz ham ko'kchada uh, mahallada masjid bor baribir masjidni muhiti boshqa bo'ladi endi shu choyxona ham bo'lgan masjid ham bo'lgan uh, har tomonlama bizada u uh, erdan tushuncha bu yerdan tushuncha bo'lgan baribir ibodatda bo'lganman o'sha musobaqalaga chiqib yurgan paytimda ham ibodatda bo'lganman mukammal bo'lmasa ham harakat qilganmiz o'sha talabalik davridan boshlaganmiz o'zi ibodat tashlab qo'ymaganmiz agar muddatli qanaqadir uzilishlar bo'lmasa unaqa bo'lmagan ho'p siz ibodatda bo'lganman dedingiz nechi yoshingizdan beri ibodat qilasiz endi buni gapirish qanaqadir Xo'p, boshlagan paytingizda aytaylik bu shaxsiy talabalik davrimda talabalik davrida sokson yilda unga qadar ibodat qilmaydiganlarni yomon sifatlaridan foydalanganmisiz ichkiliklar sigaretlar endi bu narsalar men o'ylashimcha inson aollohga qaytib tovba qildim degandan keyin manimcha eslash hojati yo'q deb bilaman shuning uchun gapirmaganim ma'ul demak bo'lgan bugun eslashni rozim ko'rmaysiz endi guvoh qilishni xohlamayman alloh gunohlarimni kechgan bo'lsa men gunohlarimni sanab beraman qaysi birida ko'proq mazza qilyapsiz aka shu yomon yomon ahvolingizdamiy yo'q yo'q qalb xotirjamligi shu hozirgi holatda albatta albatta ho'p o'sha yo'ldan bu yo'lga o'tib olish uchun qanaqa tavsiyalar berasiz bugun o'sha yo'lda yurganlarga osha yo'lda deganda o'rtoqlar chimoyli ichkilik chakish ayollar o'shandan o'sha holatdan yaxshi pok holatga o'tib olish yo'li endi pok holatga o'tish uchun baribir allohga qaytish kerak odamni baribir hamma odam juda ham ilmli bo'lib ketolmaydi shuning uchun ko'proq fikrlash kerak bu dunyo hayotiga nimaga keldik atrofimizga qarashimiz mumkin ibrat olishimiz mumkin misol har kuni janozada deyarli har kuni janoza ko'ramiz yoki o'limlarni eshitamiz bu dunyo <laughs> o'tyapti kelyapmiz ketyapmiz keyin nima bo'ladi keyingi hayotga <laughs> bog'lash kerak deb o'ylayman bu dunyoda yashab o'tishimiz keyingi hayotga <laughs> bog'liq albatta shuning uchun qilgan amallarimizdan keyingi hayotda javob beradigan bo'lsak yaxshi amallar qilib olishimiz kerak shu to'g'risida fikrlansa o'lim ustida ozgina besh minut fikrlab turilsa manimcha to'g'ri yo'lga qaytaradi deb o'ylayman beodobgarchilik deb hisoblamaysiz hozir beradigan savolimni hammani qiziqtiradi baribir primoy efirlaringizda ham ko'rganman amerikada qancha yashadingiz bir yilu uch oy bir yilu uch oy bir yilu uch oy sabr qildingizmi nima to'g'risida gapirayotganimni bilasiz yo birontasini nikohlab oldingizmi sabr qildim endi man o'zi borganimda harakat qildim uylanishga oila qilishga bir ko'p muddat unaqa yurib bo'lmaydi degan narsalar harakatlar bo'ldi lekin bilmadim man bizani o'zbek ayollar erkaklarda ham ko'pida ham bunaqa dunyoqarash qanaqadir musofirchilikka borganda yoki o'zini yurtidan chiqqanda bu darajada fikri o'zgarib ketadi deb o'ylamaganman gaplashib ham ko'rdim ochig'i ko'pchiligini shu dunyoqarashi o'zgarib ketgan faqat qo'yiladigan narsa moddiy narsa boshqa narsa qiziq emas shu darajada o'sha dokumenting bormi yoki nima ish qilasan necha pul topasan uyda o'tirsam man hozir ishlayotgan besh minimni bera olasanmi mana shunaqa bo'lib qolgan ular uchun o'lchov pul bo'lib qolgan shuning uchun u yerdagi <giversi> ukalarimiz ham aytdi <Good> mana bu yoqda uylansangiz mana bunaqa ekan bunaqa ekan deb aytishadiu man uyga qaytaman u yerdagi bunaqa dunyoqarashdagi odamlarga uylanmayman amerikadagilarni sifatini yomonlab bering yoki amerikaga bormoqchi bo'lganlarga amerikani yomonlab bering yoki yaxshilab bering demoqchi emasman hozirgi savolim umumiy savol beraman lekin alohida alohida javob berishingizni iltimos qilgan bo'laredim amerikada yurgan o'zbeklarga nimalarni va o'zbekistonga amerikadagi nimalarni sog'indingiz ho'p endi misol uchun bir inson boshqa bir davlatga boradigan bo'lsa u birdaniga o'zgarib qoladi deb o'ylamayman u misol u yerda yomonlik qilayotgan odamlar o'zbekistonda ham yomonlik qilgan yoki bir yaxshi inson bo'ladigan bo'lsa u muhitdan darrov ta'sirlanib yomon bo'lib ketmaydi faqatgina bizani o'zbekistonda mahalla kuy sharmanda degan narsalar bor o'sha narsalar odamlarni qanaqadir bosib turar turarekanda ushlab turar ekan u yerda hech kim sandan hech narsa so'ramaydi hech narsa talab qilmaydi hech narsani uyat bo'ladi yoki sharmanda bo'ladi yoki uyalgin degan narsa yo'q bo'lgandan keyin erkinlik bo'lgandan keyin o'zini juda erkin qo'yib yuborgan endi amerikadagi sog'inadigan narsa o'zbekistonga kelib balkim oldin manga sezilmagandir endi bir yil muddat ham kichkina muddat emas bu yoqqa kelib yo'lovchi o'sha transport vositasida yurgan shafyorlarni bir biriga qilgan muomalasi yoki bir joyga kirsangiz sizga xizmat ko'rsatishdagi muomalalarni ko'rib yoki qarashlarda misol amerikada ular musulmon emas musulmon emas ular undoq mundoq deymiz lekin biza musulmonlar qilish kerak bo'lgan tabassumni amerikada ko'rasiz sizga kulib qaraydi siz bilan ishi bo'lmaydi sizni uh, muhokama qilmaydi boshdan oyoq kiyimingizga qaramaydi misol uchun qanaqa moshinada keldiz umuman ahamiyatsiz u narsa insonmi inson degan uh, maqsadda munosabat bildiradi shuni ko'rdim endi aksariyati millatchilari ham bor lekin asosan millatchilik yo'q uh, endi u yoqqa borgandan keyin bu o'zbekistonda de sog'inadigan narsa ko'proq bizada baribir jamoaviy ruh bor namozga chiqsa ko'p jamoat bo'ladi to'y hasham bo'lsa ko'p jamoat bo'ladi biror bir narsa bo'lsa nimagadir muhtoj bo'lsangiz do'stlar yori birodarlar birdan yetib keladi mana shu taraflari sog'inadigan narsalar endi man o'sha oshqozon uchun yoki yeganda bir og'zizda mazasi qoladigan ovqatlarni hisoblamaganda endi bu narsalar u narsaga ham qorningiz to'yadi bu narsaga ham qorningiz to'yadi bu narsalar muhim deb bilmayman shuning uchun ko'plar osh sog'indigizmi qozon kobob sog'indigizmi deydi u narsa muhim emas odamlarni bir biriga bo'lgan munosabati baribir yaqinlarsiz u yerda yakkalanib qolish juda qiyin ekan endi man sport zalida yurganimda kuniga yuzta ikki yuzta odam bilan muloqotda bo'lganman kamida har kunida Uh, undan keyin ham uh, atrofimizda baribir odam bo'lgan uh, muloqot qiladigan odamlarimiz ko'p bo'lgan buyoqqa uh, tushganda sanoqli odamlar va bir ikkita ishongan odamlarni sanga bo'lgan munosabatini ko'rgandan keyin bir yolg'izlanish bo'lib qoladi endi hikmati bor yaxshiligi bo'lsa kerak yolg'iz qolganda ko'proq shu bu yerda o'zimizga qanaqadir уверен bo'lib qolamiz lekin yoqda faqatgina ollohga suyanamiz o'sha katta mashina fura deyishadi trakt deydi uyerda o'sha mashinani haydaganda ham bismillah esingizdan chiqmaydi har doim allohga suyanish ko'p bo'ladi yaxshi tomonlari shu o'zbekistonni sog'inadigan taraflari shu yaqinlar yoru birodarlar shunaqa narsa musofirchilikni mazza qilib tortib keldingiz ha musofirchilikni o'zi nimaga borgundigiz man o'zi musobaqaga borgandim bu yerdan biza yigirma bitta odam elchixonaga kirganmiz Iı, man shu federatsiyadagi bolalar bilan birgalikda musobaqaga u bolalarni olib borishim kerak bo'lgan o'sha viza berganlardan to'rtta odamga viza berdi va mani o'sha federatsiya rahbari qilib bosh qildi bir sportchi bir murabbiy bir tarjimon sudyamiz bor edi shular bilan to'rt kishi bo'lib borishimiz kerak edi tarjimon agar manga federatsiya pul to'lasa o'sha sudya akamiz federatsiya pul to'lasa man boraman bo'lmasa bormayman deb sportchi ham shunaqa dedi bitta o'zim man keyingi vizalarimga xalaqit bermasin bormaganim vizam bo'lib turibdi deb bir o'zim uchib bordim qaytish biletim birinchi martda borgan bo'lsam qaytish biletim o'n to'qqizinchi martda edi o'n oltinchi martda yo'llar yopildi keyin man shu yerda qolib ketdim o'zim xohlamagan holda rostdan qolib ketdim karantin, bila, karantin hop qolib ketdingiz endi qolib ketganingizdan keyin begona yurt baribir uh -huh. to'g'ri o'zbeklar bor siz kimlardan qaysidir ma'noda najot kutuvdinizu kimlardan naf tegdi Şimdi... sizga endi bo'lmaganda hayot to'g'rimi birdaniga yo'q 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 albatta albatta siz man um, o'sha agar kimdir manga o'sha efirda qilganimda ham kimdir manga amerikaga borsam undoqmi bundoqmi desa birinchi gapiradigan gapim hech kimni ko'zi uchib turgani yo'q sanga ha? buyerda deyman xoh sani qo'shning bo'lsin xoh sani yaqining bo'lsin e, bilmadim shunaqa narsa bo'lib qolganki bir ikkita odamlarda ko'rdim e, bir oson nimagadir erishsangiz san tayyorga kelding san qiynalishing kerak edi shunaqa narsa bor qanaqadir e, san undan keyin kelib misol uch yil oldin kelgan odam qaysidir ishn qilayotgan bo'lsa san borib turib u yerda xolamasdan qolib ketib keyin xuddi shu ishni qilmoqchi bo'lsang san qiyinchilik ko'rmading degan narsa gapiriladi biza qiyinchilik ko'rdi vaholanki man qiyinchilik ko'rmagan bo'lsam bu ollohdan boshqa u manga bir narsani sharoit yaratib qo'ygani yo'q boshqa narsa qilgani yo'q hammasi hamma o'zini nasibasini o'zini rizqini yeydi mana shunaqa bosim ko'p bo'ldi menga nisbatan o'zbeklardanmi ha o'zbeklardan u boshqa millatni siz bilan ish yo'q kutsangiz faqat shu o'zbeklardan kutishingiz kerak keyin oxiri keyin mana himoyada turadigan bo'lib qoldim oldin bag'rimni ochib akam eydi ukam eydi qilib ishonib sirlarni aytib sir emasu endi ommaga aytiladigan narsa bor uskiy kruvda gapiriladigan gaplar borku shunaqa gaplarni ishonib aytib keyin buni aylantirib o'rgiltirib manga boshqacha qilib olib kelishgandan keyin bo'ldi aloqalarni buzib qanaqa chiqib ketisi sharoitdan kim yordam berdi man imkoniyat bermoqchiman sizga yordam bergan odamni man g'iybat qilmoqchi emasman minnatdorchilik bildirishingiz mumkin odamga ho birinchi o'rinda man o'shanda ko'chada qolganimda ko'chada qoldim deb ayt olayman sababi ishga deb chaqirib mani keyin mehmonimsan deb debodi o'sha işte. yigirma kuncha yurganimdan keyin ishni cheklab qo'yishdi man keyin daromad qilolmadim qarasam rasxod qilyopman keyin oxiri ketsang qarz bo'lib ketmaysan mehmonimsan degandan keyin man to'g'ri tushundim ketdim manga o'sha payt joy bergan ro'shan hakimov bo'ldi mani ukam salomat bo'lsin minnatdorchilik bildiraman o'ziga ham aytaman har doim man sandan minnatdorman mana shu qilgan ishlaringga deyman man uni uyida bir oychami ishsiz edim faqat yotdim manga tegmadi mani ro'za payti edi iftorliklar saharliklar tayyorlab berdi shu yordami tegdi minnatdorman har doim duo qilaman ishlarini o'nglasink hech qachon <laughs> esingizdan chiqmaydigan sizga nisbatan yomonlik qilgan qaysidir ma'nodagi odamlarni ham eslaysizmi shu yomonligini eslayman lekin ular bilan gaplashib oldim man o'zim xudo uchrashtirib qo'ydi xohlamagan holda u ham holammaldi men ham hohlamadim uni kimligini aytmang yomonligi nima bo'ldi sizga uh, endi biror bir odamni agar nimadir kelishmovchilik bo'lsa sizni o'zingizni gapirishga haqli san bundoqsan endi mani oilam norasida bolamni gapirib turib oila a'zolarimgacha gapirganligi uchun man shu narsani ko'tar olmadim o'zi bilan gaplashib oldim bo'ldi boshqa gapirmaydigan qilib qo'ydim og'riq botgani shu bo'ldi ha faqat shu chunki endi aka bitta narsada amerikaga borishingiz va bu holatda qolib ketishingiz bu taqdir albatta bu sizga qanchalik kerak edi yo nokerak narsa edi afsusdamisiz xursandmisiz yo'q xursandman nima uchun <laughs> xursand bo'lasiz endi xursandligim e, iymon keltirganman boshimga nima tushsa taqdirdagi bo'ladi shu narsalarni ko'rishim kerak ekan ko'rdim va yanayam o'zimga e, qanaqadir mustahkam bo'ldim va yaqinlarimni ko'proq qadrlaydigan bo'ldim hammaga ham ishonish kerak emasligini bildim ko'rdim musofirchilikni ko'rdim o'sha şey, yolg'iz yurish qanaqaligini ko'rdim uydinglar bilan e, munosabatim boshqacha bo'lishni boshladi hatto ayolim bilan ko'p gaplashganimda hmm, yana qaytadan mani yaxshi ko'rib qoldingizmi degan yani, gapgacha gapirdi endi yani, man aytmoqchi bo'lganim e, ko'p narsalarni qadrlamaymiz atrofimizdagilarni qadrlamaymiz shu qadriga yetishim kerak ekan allohga shukur shu narsalarni ko'rdim nimani yoki kimni ko'proq eslab hattoki yig'lash darajasiga keldingiz endi oila a'zolarimni shu gaplashib turib o'sha yerda ham yig'lab yuborgan paytlar bo'ladi endi musofirchilikni judayam man musofir bo'lganmiz endi shu o'n kun o'n besh kun anaqalarda musobaqalarga borganda bolalar bilan jamoa bo'lib borganmiz ko'pchilik bo'lib o'yin kulgilar bilan o'tgan musofilchilikni man o'zimcha o'zimni kuchli deb bilardim yengib olayman deb bilardim lekin yig'latadigan narsalar ko'p bo'ladi o'sha yolg'iz yurganingizda ayniqsa shu oxirgi ikki oy man shu mashina haydab yurganimda hamma narsa esingizga tushiarar ekan qayta chunki tashqaridan keladigan informatsiya yo'qd faqat eslayverasiz eslayverasiz bo'lgan narsalarni eslaverasiz ko'pchilikni shu xafa qilib qo'yganlarimdan afsuslandim ota onaga bir xil payt shu zarda qilib qo'ygan paytlarim bo'lgan o'shalarni eslab yig'lagan paytlarim bo'lgan ko'proq kimni sog'indingiz ko'proq onammi onammi chunki man uertaligimda hali yo'llar yopiq qaytishga hech qanaqa iloji yo'q manga aytishmagan keyinchalik xabari keldi shu onam kovid bo'lib qolganlar xolam bilan birga keyin aytishdi onam bilan gaplashyapman bildirmaslikka harakat qilyaptilar lekin baribir bilinadiku mazalari yo'q orada yana xabardor bo'lib turibman xolam olamdan o'tib qoldilar alloh rahmat qilsin bir xil paytda kasal bo'lishgan og'irroq bo'ldilar olamdan o'tdilar buyog'iga juda yam xavotirdaman shu onamni shu xudoyimdan so'radim shu omon saqlagin deb shu narsalardan xavotirda yurdim keyin yo'llar ham ochildi onam sog'ayganlaridan keyin qaytib kelish imkonim bor edi darrov qaytsam bo'lardi sog'man deganlaridan keyin mayli ozgina yurib shuncha yurdim baribir yeb ichish turish xarajatlar bor xarajatlarni qoplash kerak yana bir ikki so'm pul orttiraman deb yana ozgina sabr qilaman deb ishlab keyin keldi ho'p siz hayotda rejalashtirgansizda natija kutgansiz juda ham ko'p lekin natija bermagan ishingiz bo'lganmi ha albatta nima ish endi ko'p ishlar, ishlare jua qattiq kutganim lekin effekt bo'lmadi natija berilmadi endi bilmadim agar natija berilmay bo'lmagan ish bo'ladigan bo'lsa buni ham bir hikmati bor deb shundaq orqaga tashlab ketganman bizani qo'limizdan keladigan narsa biror ishni sababini qilib qilish va orqasidan keladigan natijasi unisi ollohdan hayotingiz davomida siz bir nechta har xil o'zingiz uchun hayot uchun san'at uchun kino uchun ekran uchun sport uchun oilangiz uchun nimadir ish qilgansiz bugun o'sha qilgan ishingizdan uyalasiz shunaqa ish bormi albatta ayta olasizmi ha musobaqaga chiqqanlarim misol uyalasizmi uyalaman hozir nega endi deyarli kiyimsiz chiqasiz musobaqaga misol o'sha narsadan uyalaman mani oldin hech kim o'ylamagan shunaqa musobaqaga chiqadi deb o'rtoqlarim ham hattoki ishonmagan aytapman man shu narsani o'sha как faat bo'lib qolgan odamdek qilganman hozir afsuslanaman shu narsani qilmasam ham bo'lardidyman oddiy murabbiy bo'lib yurishim mumkin edi shu darajada sportchi ho'p qarang hozirgi kunda sizga va sizga o'xshagan jahon yulduzlari darajasidagi odamlarga havas qilib o'zbekistonda yoshlar ham shu ishga harakat qilib har <laughs> xil tabletkalar <laughs> dorilar ichishadida birdaniga baquvvat bola bo'lib olish uchun orqasidan impotent bo'lish darajasigacha kelishadi bepusht bo'lish darajasigacha kelishadida o'shalarga bir yolqinroq qilib bir maslahat bera olasizmi qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri shunaqa har xil ximikatlar yeb ichib birdaniga shunaqa bo'lib olish chunki siz ham qaysidir odamn idealisiz baribir xohlasiz xohlangiz endi biza shu sportni boshlaganimizda shu darajada shu sportni yaxshi ko'rib hattoki mayli shunaqa kasal bo'lsam ham lekin man kachok bo'laman deb sportga kirganlarni ham ko'rganmiz shu darajada bu fanatizmd bu lekin o'shalar hech narsa bo'lmadi misol uchun qomati ham o'zgarmadi misol ajab kasal bo'lgandir endi bilmayman uni bilmayman lekin man aytmoqchi bo'lganim biza har doim maslahat berganimda keyin mana shu efirlar qilganimda ham maslahat berganimda sport ozuqalarini iste'mol qilish kerakligini shu ximikat bo'lmagan tabiiy ozuqalardan iste'mol qilish kerakligini gapiraman bir ikkitalar gapiribdi o'zing ukol qilgansan u qilgansan bu qilgansan nimaga gapirmaysan deb gapiribdi endi man ularni targ'ib qila olmayman u narsalarni qila olmayman ha albatta qilganan nima uchun qilganz sababini ayting musobaqaga chiqish uchun qilganman musobaqaga siz tabiiy ozuqalar bilan siz o'zingizni raqibingizni yuta olmaysiz ho'p buni tushundim нормальны o'sha nima deydi kachok bo'lish uchun tabiiy shug'ullanib bo'lish mumkinmi yo'qmi endi tabiiy deganda odamlarni tushunchasi har xilda kimyoviy narsalar yemasdan ichmas sport ozuqalari bilan yo'q ular ular hamsiz kartochka sabzi o'zimiz ozia yeb deyapman mumkinmi yo'qmi to'g'risi mayli bir yil emas ikki yil ishlasin ikki yil ham kam o'n yil ishlasin natija bo'ladimi mana bunaqa narsa misol e, sport ozuqalari misol uchun u ximikat emas o'sha proteinlar ham sutdan qilinadi ilgari hozirgacha ko'p joylarda e, sut zardobini oqizib yuborishadi sirdan chiqqan zardoblarni oqizib yuborishadi bu narsani qayta ishlab turib o'sha сиvorotka deydi zardob deydi o'shani kukun ko'rinishida qilib turib undan laktoza deydi sut qandini olib tashlab yog'sizlantirib iste'molga yaroqli qilib iste'mol qilsa bo'ladi u sut mahsuloti u proteinni siz tort yeganda ham yeyishingiz mumkin yoki yosh bolalarni ozuqasida kashasida ham u protein bo'lishi mumkin bu ximikat emas uni iste'mol qilish mumkin uni foydali xususiyati siz ovqat yeb ovqat yeganingizdan keyin ovqatingizni oshqozon qayta ishlab sizni qonga keyin muskulga jo'natish uchun ko'p jarayon vaqt ketadi u tayyor sport ozuqalarini yeganda xuddiki tayyor ozuqa darrov mushaklaringiz qayta tiklanishiga şey. yordam beradi o'shanig uchun iste'mol qilinadi oi o'lganingizmi eshitib olganizmi işte, yo ko'zigiz bilan ko'rganmisiz nimani hozir ajratadi deb xuddi o'ziz qiladigandey gapirib beryapsiz yo'q yo'q mana u narsalarni qaterda gapirib beryapsiz hozir siz ko'ziz bila ko'rmagansizku yo'q ko'z bilan ko'rmasangiz uni tarkibida nima borligini bilasizmi hozir любой narsa yozib qo'yish mumkin aka endi buni tekshirish yo'llari bor o'zini toza oqsillar tozalanmagan oqsil bilan solishtirish yo'llari bor qaynagan suvni o'sha poroshokn ustiga quyasiz tvorogga o'xshab pishib qolsa qumoq bo'lib qolsa bu toza oqsil bo'ladi bu uy sharoitida tekshirish lekin laboratoriyada tekshirish ham bor biza o'zimiz sport ozuqalarini ishlab chiqaramiz siрьеni yevropadan olamiz deyarli qadoqlaymiz maza qo'shamiz ozgina shakar maza beruvchi shakar almashinuvchi qo'shamiz shu bilan protein tayyor bo'ladi по любому protein ichish kerak deyapsiz to'g'rimi yo'q tez tiklanish uchun protein ichish kerak lekin inson organizmi o'sha modda almashinuvi judayam yaxshi bo'lgan odamlar protein ichmasdan ham tana ko'rinishini chiroyli qilish mumkin demak umuman unaqa narsa emasdan mumkin unaqa narsa bo'm modda almashinuvi yaxshi odamlar bunaqa narsa yeb yilda yila eshshsa unaqa narsayga uch yil bo'lsa ham erishshi mumkin hech narsa yemasda lkin sportn ozuqualari bilan ham bir yilda bir narsaga erishib qolmaydi o'n nech yilda erishadi hamma odamda har xil kimdir o'rtacha kimdir o'n yil u man yetishdim so degan odam bo'lmaydi bu sport galdagi savolim shundoq bo'ladi habbulla aka o'lim o'limlikdan tashqari yana nimasi bilan qo'rqitadi sizni o'lim baribir qo'rqinchli holatda hech kim man ko'rmaganman bo'ldi norman sog' holatda bo'ldi man ertaga o'lsam ham mayli degan odamni ko'rmaganmanda o'lim o'limligidan tashqari yana nimasi bilan qo'rqdi faqat shu yaxshi amallar qilishga ulgurmay qolganimiz sho'chia qo'rqadigan narsa shu u qolib ketadigan farzandlar yo boshqa narsalardan u rizqini olloh beradi uni misol cho'chiydigan narsa u emas asosan shu o'zimizni amallarimizni yaxshi amallarimiz kamligi o'zizga o'zingiz hech savol berganmisiz man o'limga tayyormanmi yo'qmi deb yo tayyor emasman demak qiladigan ishlar ko'p harakat qilamiz lekin tayyormiz <laughs> hop yana bir narsa e, bugungi kundagi man bekor bu mavzuni ochganim yo'qman bugungi kundagi ijtimoiy tarmoqni axlat bo'lib ketganligi qaysi ma'nodaki bugun kimnidir natijasizligidan yoki yani kimnidir mag'lubiyatidan foydalanish ya'niki misol uchun kimdir yomonroq holatda bo'lib qolsa suvga tushib ketib qoladimi yoki bo'lmasa moshinasi bilan avariya bo'ladimi ma, mana shu holatda olib qo'yishlik o'zini ijtimoiy tarmog'iada va undan подписчик yoki bo'lmasam layklar yig'ish maqsadida shu darajadagi holatga tushildiki shu axlat deyish darajasiga tushildida mana shu holatga siz qanaqa qaraysiz va qanchalik to'g'ri deb bilasiz balkim bu o'shani qo'ygandan keyin odami ko'payib ketib boyib ketar balkim to'g'ri yoki biznesi rivojlanib ketar lekin u odamga og'ir botadiku bu narsa degan narsa yo'q endi ijtimoiy tarmoqlarni umumiy qilib ko'pchilik Uh, misol uchun bizaga kerak emas bo'lmagani yaxshi edi deb de gapirishadi de, lekin mani fikrimcha bu internet bir vosita biror bir narsani uh, tezroq bilish uchun mundoq o'ylab qarasa hozir uh, uh, kimlardir orqali yetib kelayotgan xabarlarni o'sha minutni o'zida ko'rishingiz mumkin nimadir xabarlarni lekin siz aytgandek bu birovni musibatidan qanaqadir uh, videolar qilib layk like bosib yoki bo'lgan bo'lmagan narsalarni uh, gapirish mani to'g'ri deb bilmayman buni uh, mana hozirgi kunda bo'lib turgan narsani ham ko'radigan bo'lsa o'tgan odamni orqasidan qanaqadir gaplar mana bunaqa ekan muhokama qiladigan narsa emas biror bir odamni halokati biror bir odamni musibati faqatgina to'g'ri xulosa chiqarish kerak deb o'ylayman bu narsani shu o'rinda albatta e, dunyodan o'tgan murodxon to'rayevni oilasiga ham taziya bildirib qo'yamiz albatta o'sha e, nuqtai nazardan gapirayotgandim masalan o'sha yigitni shu holatini olib qo'yishlikdan kimga nima naf topoladimda man foyda ko'rmadimd hech qanaqa foyda misolchi kerak emasda u holat bugun birinchi ikkinchi uchinchi kunlari o'tgandan keyin uni oilasi farzandlari bu internet tarmog'ida qoladi-da. ko'radida ushu ko'rganda yana yara yengilanishi yana og'irlik qilishi mumkinda man kajdırma, ki, bu narsani qaysidir ma'noda bizani tomosha qilib turganlarga tavsiya sifatida ham aytamanda yoki bo'lmasam o'sha amerikada yurgan bolalarimizni ham ustidan shunaqa videolar chiqarishadida yomon ahvolda yurganini yoki bo'lmasam boshlang'ich ahvoli bo'ladiku baribir odam tiklanib olganga qadar mana shunaqa videolarni ham oddiy xalq ham tashaydi bir birigada ana shu tarqaladi uni obro'ziga qaysidir ma'noda putur yetadi bu yerdan borib u ish qilayotganligini faqat o'zi biladi olloh biladi lekin uni tarqatish ham go'zal <gözen> narsa emas deb hisoblaymanda albatta albatta sizdan ham tarqadimi shu narsalar mangami yoki mani nimadir qilgan sizgadir balkim yoki sizdandir balkim tarqagandi yo'q man lekin b o'tolar bo'lishi mumkin borib anavi boshqacha chiqayotgan ekan dga gaplar chiqdimi bo'lishi mumkin endi har xil gaplar gapirishgandir endi agar hamma gapga qanaqadir munosabatimizni bildiramiz beparvo emasmiz lekin unga kirishib ular bilan vaqt o'tkazadigan bo'lsa manimcha umrimiz yetmaydi farzand mana shuna holatlar to'g'risida gapirgandan keyin hozir yana bir fikr kelib qoldi o'zinizni ota onangiz uchun qaysi qilolmagan ishlaringizga afsuslanasiz konkret konkret оytolaizmi mana bu mana bu ishlarni qilolmadim hali yoki qilishim kerak bo'lgan yoshdan o'tib ketdim yo sharoitdan o'tib ketdim afsus o'sha paytda shunaqa qilsam bo'lardi degan afsuslar bormi albatta ko'proq vaqtimni shu ota onam bilan o'tkazishim kerak ekan deb bilaman asosiy narsa o'ylaydigan narsam shu allohga shukur otam mandan rozi ketdilar xudo rahmat qilsin onam ham har doim aytadilar sandan roziman sanlardan roziman deb aytadilar inshaalloh rozi bo'lishsin hammalargi lekin ko'p vaqtimni aytyapman uyerda musofirda yurganimda shunaqa paytda shunaqa xursandchiligimda yonimda onam bo'lmaganlar yoki yonimda otam bo'lmaganlar degan narsalar o'tadi onangiz bilan ikkalanglar oxirgi marta qachon o'tirib eta betda ovqatlandinglar hozir qayerda uyda bizlarni uyga keldilar mehmon uyda umumiy joy ha boshqa joyga borib boribqayergadir borib ikkalanglar от души gaplashib o'tirdinglar yolg'iz yo'q yolg'iz oilamiz oiamiz yo' bor niyat endi onam judayam bir kamtar judayam bir boshqacha odam bilan qanaqa desa bo'ladi misol bir joyga olib boraman desa desam ham qo'ysangchi bir narsa qilib beraman desa ham qo'ysangchi shunaqa hayotni kechirishdi endi balkim hammalarimizni onamiz shunaqadiru bir narsaga ko'ndirishim juda ham qiyin ga borish bir narsa qilishga onamni ko'ndirishim juda qiyin nimadan juda ham xursand bo'ladilar qachon mandan rahmat eshitsalar shunda xursand bo'lganlarini bilaman ho'p bolaligingizda bo'lsa ham juda ham qattiq xafa qilganingiz ham bo'lganmi ha albatta habibulla nizonovni o'zini qarashida o'zini shaxsiy fikrida do'stlik nima uni chegarasi bormi do'stlik qachon haqiqiy do'stlik bo'ladi faqatgina olloh uchun do'st tutinsa qolgan narsalar boshqa manfaat ustiga qurilgan bitta joyda o'qigani bitta mahallada turgani u narsalar vaqtinchalik do'stlik deb bilaman bu do'stlik emas deb bilaman agar qachonki man shu akamga yo ukamga deb turib aka uka tutinibman yaxshi kunida ham yomon kunida ham yonidaman degan narsani faqatgina alloh uchun qilaman bu narsadan hech narsa umid qilmayman umidim faqat shu ollohdan savob umid qilaman deb qilsagina shundagina haqiqiy do'stlik bo'ladi o'zingizni g'ururingizni sha'ningizni himoya qilaman deb ozgina oshirib yuborgan holatlaringiz bo'lganmi hayotda endi man o'zimni ilgari juda ham kechiruvchanman deb bilardim nima bo'lgan bo'lsa ham manga nisbatan nimadir bo'lgan bo'lsa kechiruvchan mana shu to'g'ri kechirib ketaveraman uh, to'g'ri yo'l deb bilardim lekin oxirgi uh, kunlar shu odamlar shu uh, misol uchun oldingi paytda misol uh, sizni ibodatdaligingizni bilmasa siz bilan muomala qilishga cho'chiydi sizga nisbatan bir narsani qilishga cho'chiydi chunki javob kutishini biladida keyin siz qanaqadir yaxshi bo'laylik aka uka bo'laylik bir birimizga yomon bo'lmaylik degandan keyin musulmonligingizni bilib turib sizdan javob kelmasligini bilib turib hujumga o'tveradiganlar ko'p bo'ladi ko'rdim shu narsani hayotda shuning uchun man ular bilan gaplashish kerak kechirdim deb ketish emas kerak bo'lsa qasos olish kerak deb bilaman chunki sizni sha'niz musulmonni sha'ni obro'si joni kabi moli kabi harom bu narsani bir narsani telefonda o'zini kimligini aytmasdan turib nimalarnidir gapirib keyin ertaga anvini urush berdim deb gapirib yurgan odamlarni ko'rdimda man ular bilan mayli deb ketolmayman man ular bilan gaplashishim kerak gaplashaman ham shunaqaga qaror qildim oxiri manimcha mana shu to'g'ri ekan deb bilaman chunki sizdan boshqa odamga ham shu ishni qilmasligiga qanaqadir dalda bo'lishi kerak nimadir u cho'chish kerak har bitta qilayotgan o'sha musulmonga musulmonligini bilib turib undoq mundoq deb gapirib misolda yo nomerlardan telefon qilib gapirib keyin buyog'i orqasi chiqmaydib turib boshqa joyda maqtanib urush berdim mana bunaqa bunaqa deb gapirgandan keyin bunaqa odamlar bilan gaplashish kerak ekan deb bilyapmanbitta savol bersam rostgi javob berasizmi kalta yeganmisiz kalta yeganim nimaga kulyapsiz aka uyalasizmi hozir tan olishga yo'q yo' yo'q yo yo'q shundoq go'dalar kaltak deydi man go'da bo'lganimdan keyin kalta yemaganman birovdan man o'zi birovga ozor berishdan juda uzoq odamman allohga shukur qachon eganiz kaltekni kaltakni ikki ming ikki ming birinchi yil ozg'in paytim bitta shu aqlimni tanib endi yani, bolalikdagi urushlarni hisoblamaganda maktab maktabdagi urushlarni hisoblamaganda <laughs> u to'polonchilik e, hisoblanadi u narsa bo'ladiyu lekin e, bir do'stimni oilasi bilan ajrashganda qaynotasini tanirdim e, uni kechirim so'ratib qaynotasini oldiga olib borganmiz qaynotasi e, u narsani ko'rgan u e, do'stimiz qochib ketgan qaynotasi man osha bo'lgan yaxshi niyatda borgundim man aytganim yaxshi niyatda de keldim desam bilardilaringku men buni o'ldirib yuborishimni degan yani shunaqa endi bir боевой odam edi nimaga mani peshanamga olib keldilaring bunimni tagiga olib keldilaring degan o'shanda yaxshi niyatda olib keldi u nimadir deb gapirganimda bir urib qolgan shapaloqdanmi yo yo'q mushtimdan yuziga ha yuzga yuzga javob qaytara olmaganmisiz yo javob qaytarish to'g'ri deb bilmaganman ham i javob qaytarib bi bir narsa qilolman ham degan odam emas edimgo dali odam ozg'in paytim yaxshiligi bo'lgan endi shu kaltagimhan man yomon narsa deb bormaganman keyin bir do'stimiz o'rtada turib yarashtirib qo'ygan u odam ham o'tib ketdi hozir bitta gapn aytdizda man ozg'inlik paytd kalta yeganman hozir kalta yemaganman bugun sizni ura odam yo'qmi yo dungiz balandmi yo'q siz aytyapsiz shundoq guv'da bilan kalta yedim deyishga uyalyapsizmi deganingizga aytdim shu ma'noda ha o'shanga aytdim man kalta любой odam kalta yeyishi mumkin u kaltakni siz yeyish yemasligingizda emas nima uchun yeganligingizda o'sha kaltakga haqli bo'lganiz siz uchun yaxshi narsa emas lekin nohaq kalta yesangiz bu bugungi kun qahramoni kim endi qahramonlik tushunchasi odam man qahramon bo'laman deb qilingan narsani agar e'tiborga olmaydigan bo'lsak bugungi kunda qahramonlari hozirgi kunda o'zbekistonimizni miqyosida agar oladigan bo'lsak farzandlarini halol yediraman deb onam qiynalmasin deb soliqlarni vaqtida to'lash uchun misol yer solig'imi mulk solig'imi gazigami svetigami to'layman deb turib musofirlikchilikka chiqib ketgan aka ukalarimiz bu narsa o'zbekistonni iqtisodini ko'tarishiga sabab bo'ladi o'zimiz iqtisodda o'qiganligimiz uchun bizga shunaqa dars o'tishardi ishchi kuchini mani o'zim mutaxassisligim mehnat iqtisodi bo'lganligi uchun aholini ish bilan ta'minlash bo'lganligi uchun mutaxassisligim shu narsalar to'g'risida ko'p gapirishardi biz uchun to'qson beshinchi yilda ishchi kuchini eksport qilish degan narsa begonadek narsa edida lekin keyinchalik mana ommalashib ketdi ko'pchiliklarimiz s chiqib ketyapmiz u narsa man abu sahiy bozorida bu narsani ko'p aytganman bozorda savdo qilganimda rossiyada krizis bo'lganda bizani o'sha mehnat muhojirlarimiz qaytib kelgan biza parabolitsk antenna sotardik bizlani sovdamiz to'qson to'qqiz foizga o'lgan butun bozorda o'lgan texnika demak o'sha mehnat muhojiri o'zbekistondan ketgan odam o'zini yeb ichishidan orttirib ota onasiga yoki uyiga nimadir ajratib pul jo'natyaptimi man uchun qahramon shular bu narsani orqasidan bizar ham non yeyapmizmi demak hozir sir emas oldin misol uchun aytilmagan bo'lishi mumkin hozir qaysidir ijtimoiy işte, tarmoqlardagi saytlarda keladi nechidir milliard o'zbekiston kirib keldi shu ishchi kuchini orqasidan degan narsalar kirib keladi shuning uchun shularni man qahramon deb bilaman halol rizq topaman deb ko'chaga chiqqan odam deb bilasiz hmm. ho'p musofirchilikka ketmagan lekin bugun qahramon bo'lmoqchi bu bo'lganlar uchun birlamchisi qaysi biri moddiy boylik ma'naviy boylik yoki kirisha endi moddiy boylik ma'naviy boylik bu narsani misol insonni ehtiyojlari bor baribir moddiy boylik topish o'sha moddiy qanaqadir manfaat ko'rmasdan faqat ma'naviy narsani qiladi deb buni ajratib qo'ymayan ikkalasi bitta narsa deb bi o'ylayman ikkalasi Bo miy boylik bilan moddiy boylik bir xil emas emasm bir xil deganim bir xil olib ketish kerak balansda deb bilaman <orang> wow. faqatgina moddiy boylikni orqasidan ham emas faqatgina ma'naviy boylik topaman deb turib tirikchilikdan ham qolib ketmaysiz parallel olib ketish kerak uchinchi varant chiqarib tashlaymiz krishani endi bu krishali mani fikrim qanaqadir nimadir ishingiz bitishi uchun sizni tepangizda krishangiz borligi bu degani boshqa odamga shu tirikchilikni qilmasligi qilishligga yo'l bermaslik monopoliya faqat shu bu narsa joiz emas musulmonchilikda o'zizga o'ziniz berib hali ham javobini topolmayotgan savol bormi unaqa narsa yo'q bu dunyoda hamma narsani yechimi bor hamma narsa hamma narsa qiynayotgan savol yo'q qiynayotgan yo'q hamma narsani yechimi islomda bor islom bilan yechib olingan hamma narsa mani qiynayotgan narsani sizga beraman yechimini topib bering qani ayting nimaga bugungi kunda g'iybat avjiga chiqib ketdi nimaga bugungi kunda qilinmagan xatolar uchun javob berish ko'payib ketdi aybsiz aybdor bo'lib qolish ko'payib ketdi nimaga ho'p qilinmagan ish uchun birinchi g'iybat ko'payib ketgani bu shu mustahkam iymon bo'lmaganligidan qachonki inson har bitta gapi uchun javob berishini biladigan bo'lsa biror bir gapni gapirishi o'sha birodarini go'shtini chaynash bilan bir xil darajadaligini his qilib tursa g'iybatdan tiyiladi hammasi shu ollohga bog'lanmasligdan agar allohga bog'lanib har bitta amalim uchun ertaga javob beraman degan fikr miyasida tursa g'iybat bo'lmaydi deyarli bo'lmaydi baribir inson xatodan xoli emas kamroq bo'ladi aybsiz oh. aybdor bo'lish aybsiz aybdor bo'lish endi bu narsa ham shu g'iybatga o'xshagan narsada odamni ayblab yuborishdan oson narsa yo'q ayblab ayblabdan mana bunaqa qilgansan mana bunaqa qilgan deb turib o'zi bir narsalarni voqealarni bir biriga bir, ulab turib xulosa qilib yuborish noto'g'ri narsa chunki Uh, misol tashqaridan birov hozir mana bu yoqqa kirib kelsa usti ko'l bo'lsa biza o'ylaymizki demak tashqarida yomg'ir yog'yapti deymizda dey? misol fikr ko'ryapmiz uni usti ko'l bitta fikr va tashqarida yomg'ir bo'lsa uni usti ko'l bo'ladi ikkinchi fikr fikri ustiga fikr qo'yyapmiz vaholanki ko'chada yomg'ir emas kimdir mana bu moykada turgan odam unga suv sepib borgan bo'lishi mumkin misol mana mantiqan fikrimiz har doim to'g'ri bo'lmaydi qachonki biza fikrni ustiga fikrni qo'yaveradigan bo'lsa hech qanaqa dalil hujjatsiz mana shunaqa qilinmagan ishni bo'yniga qo'yib qo'ya olmaymiz boshqa odamni siz shunaqa holatga tushganmisiz ha albatta o'ziz qanaqa oqlagansiz oqlashga harakat qianan oqlashga harakat qilmaganman aytganman ishonsa ishondi ishonmasa ishonmadi katta rahmat sizga savollarimizga so javob berganingiz uchun bu chutki tv kanali yakkama akka loyihasi hambilliizo bugun mehmonimiz biz e, muxlislarga va'da berganmiz suratingizni qo'yib savol yo'llanglar deb u tayinli bo'ladimi betayin bo'ladimi og'ir botadimi yengil bo'ladimi hamma savolga javob olamiz deganmiz agar mabodo sizga ma'qul kelmasa bu savolga javob bermayman deyishingiz ham mumkin lekin bugun manimcha hamma savolga javob beryapsi bersangiz kerak endi boshlanyaptimi savol man tugatdim the... <laughs> ursand o'zim bergan edi <sallı. laughs> endi muxlislardan kelgan savol mayli <laughs> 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 mayli umidjon mutalboyev aka san'atni tark etib hidoyatga qaytishingizga nima turtki bo'ldi dedilar javob berasiz kameraga qarab ho'p endi <coughs> bilardim baribir endi yani, san'atni tark etib hidoyatga keldim ki degan narsa misol hidoyatga qachon agar jaholatda yurgan odamgina hidoyatga keladi ki lekin mani o'ylashimcha endi baribir xudoni bir deb bilsak musulmonlikni davo qilsak orada qanaqadir shariatga ki to'g'ri kelmaydigan nimadir ishlar qilgan bo'lsak shu narsalarni tark etish manimcha bir katta bir narsa qildim degan narsa emas deb o'ylayman men tushunarli dalik art salom salom savolim shundan iborat habbil aka nega kinolarda ko'rinmay qoldingiz shu haqida gapirib bersalar debdilar endi birinchidan man aktyor emasman kinoga chaqirishgan borganman undan bir daromad manbai ham bo'lmagan manga o'sha pul ishlashim kerak degan narsa ham qiziqish bo'lgan shu kinoga borib turganmiz chiqmaslik kerak ekan deb bilyapman hozir o'shaning uchun chiqmayapman kinogaoodan kelibdi savol bu savol aytilgandi lekin man berib o'taman assalomu alaykum habi aka amerikaga ketib topganlaringiz va yo'qotganlaringiz nima bo'ldi javob uchun oldindan rahmat ho'p yo'qotgan narsam vaqtim behuda ketdi deb bilmayman xudoga shukur qilaman topgan narsam u yerda ham do'st orttirdim misol odamlarni yaqindan bildim topgan narsalarim Uh, ko'proq o'zimga vaqt ajratib manimcha to'g'ri fikrlaydiganroq bo'ldim deb o'ylayman u ko'proq fikrlaydigan bo'ldim u yerda ko'p narsaga chalg'ib qolardim uh, zalga borasiz u bilan chalg'iysiz uni eshitasiz unga nimadir deysiz chiqasiz обед ужин yana atrofingizda odamlar uh, ko'p fikrlamaysizda ko'p o'ylamaysiz o'ziniz bilan o'zingiz qolmaysiz u yerda uh, ko'proq o'zim bilan o'zim qolganligim uchun ko'proq fikrladim va topgan narsam shu o'zimni topdim tuhunarli muxlis degan nikoh savol kelibdi san'atni harom degan gapga sizning fikringiz qanday sherali jo'ayev xurshid rasulov kabilar harom yo'ldami deb yozibdi endi uh, biror narsani uh, halol harom deyish uchun manda diniy bilim bo'lishi kerak agar aniq misol uh, aniq narsa bo'lmasa misol uchun haromligi aniq narsa bor va uh, kimdir qanaqadir sohasi mana joyi mana narsasi qilsa bo'ladi degan narsalar ixtilofli narsa bo'ladigan bo'lsa man truvalop, bu yerdan turib olib bu ma bunaqa bu bunaqa deb bilmayman o'shaning uchun bir narsa deb javob bergandan ko'ra mani fikrimdan ko'ra borib ilmliroq odamdan so'rasa to'g'ri javob olishadi umidjon madaminov sevganingiz bormi bu hayotda yoki oldingi hayotingizda bo'lganmi aktrisalar bilan ham sevib ko'rganmisiz sevganingizga uylanganmisiz debdilaxir oldingi hayotingiz qaysi hayot u bilmayman <laughs> oldingi hayotni bilmayman endi sevganingiz deb aytishyapti sevib uylanganmiz deydigan bo'lsak men oxiriga o'tyapsiz oldingilarini so'ashyapti bo'lganmi aktrisalani sevishganmi yo'q yo'q aktrisa bilan oddiy odam bilan sevishganmisiz hech bo'lmasa aktrisani ham oddiy odammi aktrisa bu alohida ko'iadi ko'rinishu yo'q kelinoyi joyini qo'yib yuboramiz kesib tashlaymiz keyinyo'q kesilishda emasu endi bu ham xuddi shunaqa tushunchada insonni tuyg'usi bir bir odamga nisbatan uyg'onishi mumkin lekin u sevgi abadiy degan narsalar mani tushunchamda u narsa to'g'ri emas shuning uchun yoqtirish mumkindir inson hayotida bo'lishi mumkin bo'lgan narsa yoqtirish mumkindir lekin ayolimni olloh uchun deb uylanganman hattoki bir tayinli ko'rmaganman ham bir marta ko'rishib uni jiyanidan uni tarifini eshitib shu taqvosi uchun uylanganman <laughs> manimcha necha yildan beri yashab kelyapmiz hozie ham keraku demadingizmi yigirma bir yil bo'ladigan bo'lsa yigirma bir yil nima uchun yashaladi misol sog'inish bo'lyapti misol u yerda yurganda sog'inma manimcha shu insonni oilasiga bo'lgan muhabbati shu deb bilaman rahmat maqsud rahimov assalomu alaykum savolimni o'qing iltimos deb urg'u beribdilar ulug'bek qodirov bilan yaqin munosabatlarda bo'lgansiz ulug'bek qodirov nima uchun amerikaga ketdi va nima ish qilyapti endi biror bir odam nima ish qildi nima uchun qanaqadir qadam bosganini uni o'zidan so'rash kerak deb bilaman shuning uchun bu savolni o'ziga bersanglar o'zi javob bersa lozim deb topsa beradi savol amerikada amerika kinolarida ikkita negir yo'lni to'sib pichoq tirab to'pponcha tarab pulingni chiqar deyishadi shu rostmi amerika xavflimi dedilar ha amerikada ham shunaqa holatlar kuzatiladimi deyaptilar hmm. ha bo'lishi mumkin sizda ham bo'ldimi yo'q manga nisbatan bo'lmadi lekin bo'lishi mumkin ko'pchilikda eshitdim shunaqa pitsa zakaz qilib pistolet tirab pulini ol olibhammasinistdim <laughs> nah, işte. xorazmshoh xorazmiy мужик bo'lib jahongir otajonovdan ham intervyu oling subh bormi manga aytyaptilar bilyapman shubhanglar bormi deyapman shuning uchun mujik mujikmiz xudo xolisi nasib qilsa olamiz Avis degan nikosda savol amerikaga amerikada bo'lganingizda u yerning odamlari madaniyati va munosabatini aytib bersangiz debdilar ho'p endi ular bilan ko'p muloqotda bo'lmadim lekin shu ko'chada ko'rganda misol bir magazinga kirayotgan bo'lsangiz sizdan oldin ketayotgan bo'lsa eshikni ochdimi sizni yuzizga eshikni qo'yib ybormaydi ochib turadi ko'zi ko'zizga tushdimi kulib qo'yadi yoki salomlashib qo'yadi keyin ko'p bir biridan uzr so'rab yuradi yo'lidan chiqib qolsangiz uzr so'raydi mana shu taraflarni ko'rdim va bu narsalarni ko'rib aslida biza musulmonlar shunaqa bo'lishimiz kerakku degan narsa fikr keldi tushunarli <laughs> azamat husanov assalomu alaykum san'atni tark etgan va yana qaytayotganlarga jahongir abdujonovga haqida bilan ha endi birinchidan u uni shaxsiy ishi nima qilishi san'atdan ketdimi san'atga keldimi endi uni ishi u uni huquqi uning uchun uni qanaqadir badnom qilib uni san undoqsan san bundoqsan deyish işte to'g'ri emas deb bilaman shuning uchun uh, birovni shaxsiy ishi bo'lgandan uh, keyin tanlovi o'zi qilaversin xohlasa tashlasin xohlasa yetsin o'zi biladi o'zini hayotini o'zi belgilasin ho'p botir alixonov assalomu alaykum u dunyoni o'ylaganingizda xayolizdan nimalar o'tadi debdilar endi ja oxirigacha olmayman shu darajada qo'rqib ketaman endi agar o'ylasam bu dunyoni o'ylasam jaloliddin shavkatov salom mening savolimni o'qing debdilar savolim shundan iborat hilol nasib bo'lsa janozasiga bormayman degansiz nega shaxsiy adovatmi yoki boshqa narsabomi man endi u tafsiloti bilan gapirganman bir narsani e, hech qanaqa shaxsiy adovatim e, yo'q man har doim ko'rganimda salom aligim joyida bo'lgan endi man u yerda gapirgan gapim e, musulmon ummatini o'zbeklarni faqat qoralab doimiy qoralash <laughs> noto'g'ri deb bilganligim uchun shu fikrimni aytganman bu fikrim hech qanaqa fatvo emas bu fikrim o'zimni fikrim misol yoki sizlar bormanglar <laughs> <laughs> hech kim bormasin <laughs> degan gapni ham gapirmaganman o'zimni munosabatimni bildirganman agar shu ishada davomiy bo'ladigan bo'lsa deb gapirganman bo'ldi u hech qanaqa nima shaxsiy adovat bo'lishi mumkin hop ismoil zamzam assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu debdilar bulao deganlarini man to'to'gyapman bu dunyoda demoqchilar bu dunyoda haqiylarga fikr bildirishlikka haqlisiz ammo fikr bildira olmayapsiz bu fikrlar qaysi fikrlar dedia e, misol o'zingizni <laughs> fikringizni bildiradigan joyda bildira olmayapsiz o'sha hmm. fikrlaringiz qaysi depti man shunaqa tushundimda bu xato yozilgan ekan bu dunyoda endi bilmadim mani man o'zimcha noto'g'ri ishni ko'rsam noto'g'ri deb ayt oladigan odam deb bilaman o'zimni shuning uchun bilmadim endi baribir ko'p narsani gapirib olmaymiz sababi bir to'g'ri gapirilgan gapni aylantirib bunaqasiga olib bunaqasiga olib anaqa qilib qolishyaptida hozir o'shaning uchun juda ehtiyotkor bo'lib qolganman bir narsani gapiradigan bo'lsam uzun qilib tafsiloti bilan nima uchun shu gapni gapirayotganligimni gapiryotganligimni isbot qilib turib gapiradigan bo'lganman tushunarli oy bola o'n to'qqiz soat avval savol yo'llaganlar abror muxtor ali haqida fikringiz fikringizlar endi odamlarda shunaqa narsa bo'lib qolganda umumiylik bo'lib qolganda bir odamni shaxsi to'g'risida fikr bildirish uchun man efirlarimda ham juda ko'p narsalar yoziladi manda shu domla to'g'risida ham bu narsani fitna qilib ham ko'rishdi o'sha amerikada yurganimda bir narsani gapirganimda sani mana bunaqa dedi bunaqa dedi bu bo'lgan bo'lmagan gaplarni gapirishdi u odamni o'zi bilan ham gaplashib oldim keyin bir odamni uchun bir musulmonni musulmon to'g'risida nima fikr bildirish mumkin nima deb bilaman ilmli odam gapirgan gapini hujjat bilan asoslab beryaptimi olinadi agarki nimadir agar shariatga nimadir zid gapirsa unda qaralmaydi ilmlimi ilmsizmi misol uchunda aytaman mana bunga nima deysiz bunga nima deysiz deb ko'p odamlarni so'rashadi man o'shanda aytaman o nima deyapti qaysi fikrga fikrimni bildirishim kerak butun boshli bir odamga men fikr bildirmayman u shaxsiga deb aytaman xuddi shu javobni beraman qilayotgan yaxshi amallaridan olloh rozi bo'lsin u odamni faqat shu yaxshi gumon qilamiz har bitta odamdan u undoq dedi mana bu maqsadda eytdi bu maqsadda etdi qalbida manami u narsalarni biza bilmaymiz qalbini boshqasini mana shu maqsadda berilgan savol ham mirzayeva to'qson besh deb yozilgan ikkitan zo'r <laughs> savol kelibdi bizani formatga ancha yaqin savol judayam bir jiddiy savol deb o'ylaymiz assalomu alaykum nechta xotiningiz bor samarqandda to'rtta <laughs> bo'lsa aytarman nechita qoldi to'rtta bo'lishiga Ha, to'rtta bo'lganda bilasizlao manzura hajibayeva assalomu alaykum j zo'r rahmat kattakon savol bir paytda sizni o'ldi degan rasm tarqaldi shu rasm haqida fikringizni bildirsangiz nima deysiz debdilar Ha, u arslon izlan filmida syomkada bo'lganmiz u shu ot yuguradigan klubda bo'lgan mani grim qilib osha osib o'ldiradigan joyi bo'lgan keyin kun sovuq bo'lgan yuvinishga sharoit bo'lmagan man shundaq rulga o'tirganman uyga kelganman uyga kelib bir onamni qo'rqitaman deganman o'zimchada endi hamma yog'im qon assalomu alaykum bundoq kirsam bunday qaraganlar oldin yuvinib olasanmi keyin yo oldin ovqatlanib keyin yuvinasanmi deganlar xullas o'xshamagan yemagan yemaganpoter keyin xullas qizim kelganda rasmga olgana yotib turaman rasmga olgin degan deganman grim deganman bundoy yotganman rasmga olgan bitta shogirdim bor edi o'sha o'ziga ishongan ko'chada yurib qo'ygan shogirdimga so jo'natganman sallar yururlaring shunaqa ahvolimni qarab deb jo'natganman u keyin gruppaga tashlaganmi nimadir qilgan u payt whatsapp payt hamma joyda aylangan o'ldi o'ldi deb chiqarib yuborishgan o'sha aksiga olib o'sha payt perfecto apparatim ham buzilib qolgan telefonim <imitation> o'chib bo'lgan <imitation> odamlar rostdan o'ldi deb o'ylagan lekin bu o'ldi deb piar qilinmagan 'lib ketgan ha piar bo'lib ketgan abduvohidov tohir ahad qayum degan odamni taniysizmi shu odamga shu odam haqida fikringiz fikringizilar ahad qayimni taniyman anchadan beri taniyman o'n yildan oshdi ahad qayimni taniganimga ge. u manga kitoblarini har gal ko'rganda sovg'a qilardi uyga borib o'qib she'rlariga ma, <laughs> mazza qilardim endi oxirgi paytham ko'rdim undan keyin toshkentda ko'rishmadimu um, nima qilyapti nima maqsadda qilayotganligimni bilmayman nima ishni agar elni og'ziga tushish uchun bir piar qilayotgan bo'lsa u piardan uh, piar shunaqa bo'ladida manshunqa bo'ladi bilaman shunaqa bo'adi agarelni og'ziga faqatgina tushish uchun bo'layotgan bo'lsa har qanday jinnilik qilish endi man bitta gapn aytaman bu savolni to'xtatib turaman man bilmayman siz qanaqa qabul qilgansiz man bitta narsani qabul qilmagan u sizniki emas sizni уровен emasda bitta mana shunaqa piar sifatida narsa qilgansiz afsuslanasizmi o'shandan qaysi valijon shamsiyev bilan man juda yoqmagan manga shu narsa to'g'risi man aytaman dedim aytdim hozir xato bo'lganda hozirgi fikringiz bo'lsa qilmassiz shus aka manimcha endi o'sha milliy telekanal yangi ochilgan payti edi endi auditoriya yig'ayotgan payti edi shunda bir shou qilamiz mtv shouku deyishganligi uchun borib bunaqa darajada tarqab ketadi deb ham o'ylamaganmiz bir shou qilib beramiz bo'ldi o'sha зритеь uchun deganmiz keyin internetlara ko'p tarqab ketdi xafa bo'lmangmanda man yarashtira olmaganman sizga o'sha parn bilmay ezga yarashmagan deyapsizmi bo'lishi mumkindir endi man hozirgi paytda mana shunaqa qilib bergin desa qilib bermayman ha to'g'ri kelayotgan ekanman zahriddin aslan assalomu alaykum o'zbek kinolarida nega jang sahnalarini o'xshatisha olmaydi aktyor ham bo'lgansiz shuning uchun so'rayapman so'rayapmanedilar endi jang sahnasini o'xshatish uchun bitta instruktor bo'lishi kerak u instruktor jangni sahnalashtirib berishi kerak lekin hozirgi man ko'rgan kinolarda instruktor ham hech narsa qilib bermaydi mana shu turish beringlar deyiladi chunki rejissyor o'zi ham bilmaydi urush qanaqa bo'lishini a bo'ldi bo'ldi devoradi bo'ldi shu bilan зритель uni ko'radi xatolarini ko'rib o'xshamadi deohop abubakir mirov assalomu alaykum sadiy sheroziy aytganlar dushmanni yo'mini yomini debdilar o'zini do'st qilib ko'rsatadiganlar yomoni manimcha yomini debdi demoqchilarki umumiy savollari siz uchun chin do'st kim deb hisoblaysiz yana hozirgi kundagi lavzi kamayib borayotganlarga fikringiz debdilar endi o'zi bundoq olib qarasa hamma muammoni yechimi bitta narsaga borib taqaladi agar musulmon o'zini e'tiqodida mustahkam bo'lib qilayotgan amallarini olloh uchun qiladigan bo'lsa qilgan amallari uchun ertaga javob berishini his qilib turadigan bo'lsa hamma savolni jamlasangiz bitta shunga kelib taqaladida muammolarni hammasini yechimi shunga borib taqaladi endi nima deyish mumkin nima dedilar o'zi lavzsizlik lavsizlikni aytdim chin do'st kimizga chin do'st chin do'st ham xuddi shu olloh uchun do'stlashgan odam u yaqiningiz bo'lishi qarindoshingiz bo'lishi shart emas xudoni yo'lida do'st tutinib qolasiz fikrlaringiz bir bo'ladi shu bilan do'st bo'lib ketaverasiz lavzlilik darajangiz qanaqa sizni o'n ballik sistemada Ja, gap bergan gapga man o'zi aslida hech narsaga va'da qilmayman keyin bilmadim endi o'zimga o'zim baho berishni noto'g'ri deb bilaman lekin aytilgan joyga ko'pincha kech qolib boraman lekin shu odatimni yo'qotishim kerak bitta shu aytilgan vaqtga yetib borolmasligim mumkin lekin va'da berib qo'yib nimadir ishda nimadir anaqada va'damni buzmayman inshaalloh unaqa lavzini <inaudible> buzmaslikka harakat qilasiz albatta ho'p manimcha bu savol amerikadan kelgan bo'lsa kerak deb o'ylayman savoldan keyin tushunib olasiz hasan xolmo'minov assalomu alaykum Habibulloh aka sizga bitta savolim bor sohib abbosxon bilan o'rtasidagi bizneslari nimaga izsiz yo'qoldi nima sabab ekan bir birlardan yuz o'girishgan ha endi into... bor bo'lganmi bu, bunarsa, yoo, yeah, bar, bar, bu narsa yo'qmi yo'q bor bor bo'lgan narsa endi shu ish qilamiz dedik aytilgan ish berilmadi man keyin bersanglar to'lig'icha beringlar ishni dedim bu narsaga yo'l qo'yishmadi shu bilan bo'ldi yig'ishtirib keta qolay dedim ketdim bo'ldi u bilan bir narsa talashib bir narsa urushib yurganim yo'q dilshodbek gulmirzayev degan nikosda kelibdi assalomu alaykum cha va habiullo aka savolim shuki habi aka deb yozibdilar instagramda ko'p qo'ygan rasmlaringizdan shuni tushundikki qizingizni to'yi bo'libdi qizingizni to'yiga qobil do'stovi taklif qilibsiz ro'mol hijob masalalarida fikr bildirganlar bu fikrlari abror ali domlaga qaratilganmidi shunga fikringizni bildirsangiz dedilar aytyapman odamlarda nimadir bo'lsada balkim aniqlashtirish uchun berilgandir balkim bir narsadir maqsad endi bilmayman olloh biladi qobil do'sovni man taklif qilgandim haqiqatda qonun doirasida iminni o'sha ro'molni himoya qilgan bunga hamma guvoh endi bir xillar aytibdi bu hijob qobil do'sovga muhtoj emas u undoq emas bu bundoq emas deyishibdi De, mayli o'zini pozitsiyasida qonundan tashqari chiqmadi internetda o'tirib olib birovni duoibat qilib o'tiradi misol uchunda odamlar o'sha şey, hijobga ki, kimdir qarshilik bo'lsa ro'molga qarshi bo'lsa bu qonun doirasida harakat qilib ha, bir niyati nima bo'lgan ko'pchilik aytadi bu piar qilish maqsadida o'zini ko'rsatish maqsadida xudo uchun emas deydi uni olloh biladi biza bilmaymiz uni biza yaxshi gumon qilamiz shunchalik qildimi mani qizlarim ro'molda bo'lib turib man qilolmadimmi shu ishni shu bizani farzandlarimiz uchun shu narsani qildi nimagadir erishdimi mayli o'shaning uchun man shunisini hurmat qilaman ko'pchilik yozibdi u undo ichadi yana nima unisiga man guvoh emasman man har doim yaxshiligini ko'rdimi bo'ldi yaxshiligiga guvohman yomonligiga guvoh emasman deb bilaman endi kimgadir tegishlimi degani hech qanaqa u odamga tegishli narsa gapirmaganman u odamga tegishli narsa gapirsam man u odam bilan muloqotdaman bemalol o'zim bilan gaplashib o'ziga aytishim mumkin rahmat durbek ergashev salom savolimni albatta o'qing mendirman jaloliddin filmiga jaloliddin ro'liga kastingga chaqirishdimi yo'qmi men rejissyor bo'lganimda jaloliddin ro'lini shu aktyorga berar edim bu haqida fikri qanday debdilar ustoz shuhrat abbosov aytardilar san o'ynashing kerak jaloliddin ssenarisini yozyapman manga berdini san o'ynaysan deb gapirardilar chaqirishmagan mni kastingga chaqirishmagan yo'q yo'q lekin o'ynarmidingiz endi balkim o'shu payt o'ynardim balkim tushunmadingiz o'ynarmdiz o'ynyarmidigiz o'ynay olarmidizmi endi biror bir aktyorni o'ynatish rejissyorga bog'liq ko'proq ko'proq rejissyorga bog'liq deb bilaman chunki mani o'sha o'yna olmaydigan bir rejissyorni kinosida bitta kinoda chiqqanman keyin shuhrat abbosovni qaysidir kinosida chiqqanmanda keyin yana qaytib o'sha rejissyorni boshqa rejissyorni oldin o'ynagan kinosiga chiqqanimda o'shanda aytuvdi shuhrat abbosovni maktabini ko'rganiz sezilibdi deb gapiruvdida endi agar ayula varsapda uch yuribdiu misol uchun o'rgatishi mumkin menimcha tushunarli ho'p asad ergashev murodxon to'ray bilan munosabatingiz qanday bo'lgan edi saloma shahuliya yozilibdi endi abdurahmonova assalomu alaykum iltimos o'qing savolimni yo o'qimaymiz o'qiyapmizku habik aka amerikadan kelganingizdan keyin sizga ortiqcha gaplashmadimi amerikada paytingizda islomdan ko'p gapirardingiz hozir nega jimsiz mana gapirib o'tiribmanu sizga o gapirishdimi yo'qmi yo' endi mani qarashim bo'yicha mani ko'zim bo'yicha o'zbekiston internetda yozilyotgand o'zbekiston emas mani fikrim misol soqollar ham gapirishdi aeroportdan sani olib ketishadi soqol qo'yib yuribsan gap bo'ladi u bo'ladi hech narsa bo'lgani yo'q yuribdiyu shuncha odam yuribdiyu nima deyishadi manga nima islomni gapiryapsan kristallikni gapir deyishmasa endi tushunarli musulmon odam islomni gapiradida ma'ruf gaffarov savol nima uchun faqat o'zingizni haq deb bilasiz ko'pincha imomlarga negativ gaplar gapirasiz o'zingiz qanaqa hissa qo'shdingiz islomga o'zbekistonga debdilar aytyapmanku bizada hamma narsa umumiylikcha tushunish bo'lib qolganda misol asfalt tekis emas desangiz san nimaga o'zbekistonni yomonlayapsan deydi biror bir sohani gapiryapsiz misol uchun imomlarga man qachon nima negativ fikr bildiraman odamlar biror bir narsani gapirsang misol uchun nimani misol qilish mumkin hamma narsani san o'sha odamlarga tegizyapsan deb turib nima xohlagan bitta fikrni aytsangiz mana shu maqsadda gapiryopsan deb imomga olib borib taqashi mumkin misol uchunda masalan qobil do'sov chiqib hijob to'g'risida gapirdi desa imomlar gapirmadimi nimaga endi imomlar ham gapirganu nimaga san imomlarni gapirmayapsan buni ham imomga taqash mumkin misolda xohlagan lюboy temani oling hamma narsada shu imomga taqash mumkin bu odamlarni o'zini fikri o'sha yoqqa oib borib taqash qatrdanman qaysi imomga qarshi gapiribman agar imom misol uchun san borib bor qabrdan yordam so'ra desa bizani e'tiqodimiz faqat ollohdan so'raymiz qabrdan so'ramaymiz deymiz misolda biz shariatga ergashamiz deymiz unaqa payt lekin qanaqa shariatdan gapirib tursa man unga qarshi gapirmaymanu man nimadir qilib qo'yishim ham shart emas bir narsani gapirishim uchun hop gulshoda ortiqova assalomu alaykum savolim men ollohdan yashirmagan narsamni bandalardan ham uyalmayman yashirmayman men zino qilganman turmushdan ajraganimdan keyin ularga savolim ayollari bor yoki yo'q vaqtda zino qilganmilar bandadan qo'rqmasdan ollohdan yashirmasdan to'g'risini aytsinlar javob uchun oldindan rahmat debtraman qiziqishadi aka qarang mazza yo'q ho'p mayli qanaqa bo'lgan ekan deb endi bu savolni o'zi fikrni o'zi noto'g'rida ollohdan bekitganimni bekitmaganimni bandasidan bekitmayman ollohdan hech narsani bekitolmaysan insonlardan berkitishing kerak sharbandani chiqaradigan insonlarda olloh nechta gunoh ko'radi necha million gunoh ko'radi lekin bandam tovba qilib qolar deb imkon beradiyu nima keragi bor bu narsalarni hozir hammani guvoh qilib gapirish noto'g'ri fikr u ollohdan bekitmaganimni bandalardan bekitmayman bandasidan bekitish kerak allohd nimani umumiy javob berdim ko'rdingiz savolizga javob berdim yaxshilab tushunsangizitervyberaytgan eldor sakson besh sakson besh sakson beshnikida shu oxirgi intervyu berayotgan astag'furloh bo'lsangiz muxlislarga oila qarindosh urug'laringizga do'stlaringizga nimalar nasihat qilgan bo'lardingiz men murodxon murodxonto'rayevni intervyusini ko'rib yig'ladim u hammadan kechirim so'rab qo'ygan ekan va bu o'limini sezgandek avval ham o'lim bilan yuzma yuz kelganini va allohdan umr so'raganini yaxshiliklar qilib qolish kerak ekanligini aytgan ekan alloh <laughs> rozi bo'lsin yaxshi amallarni o'ziga hamloh qilsin ilohim joyi jannatda bo'lsin ukamizni endi nima nasihat qilish mumkin man hozir hamma gapir u ham mani oxirgi intervyuim deb nasihat qilmaganku umr davomida nasihat qilib yurgan demak o'shanin uchun shu gaplarni gapirgan man oxirgi intervyuim deb bir narsalarni gapiraman deb bilmayman qarang man savol ma'nosini aytaman boya berilgan savol edi nimaga shunaqa emas debdilar umar ibn hattob roziyallohu anhu kechirimli bo'lganlar bu debdilar buni yana shu sohib abbosxon bilan bo'lgan narsaga taqashibdi kechirimli bo'lsangiz bo'lmaydimi demoqchilar ya'ni sizga <tık> ma ha man <tık> endi ma bu narsani hozir ommada ham gapirish kerak ekan mayli gapirib qo'yaman lekin bu narsani narsaaranbular aytyaptilarki man sizni u odam bilan birga yarashishingizni xohlaganim uchun dedilar tushundim alloh rozi bo'lsin ulardan man o'sha boshida o'zi aytganman bir odamni o'rtaga qo'yganda mani u odamga nisbatan hech narsam yo'q deganman bo'ldi ollohga tovbasini qilsin nimadir xato qilgan bo'lsa mandan uzr so'ramasin deganman bo'ldi shu o'rtaga qo'ygan odamga aytganman hech narsam yo'q mani kechirdim kechirmadim degan narsa yo'q degan man uni kechirmayman degan narsani ham gapirmaganman и bu narsani o'ziga ham aytganman o'sha paytda ayt bo'lganman javobimni yana umumiy qilib tushuntirib beraman sizga shavkat hasanov aytyaptilar farrux soyev haqida fikrlari ular bir fikr bildirganlarida bugun buxoriyni no o'ylab ertaga narkobaron o'ynaydi no u buxoriy no ham emas narkobaron ham no emas erkin komilov yodgor sadiyev yoqub ahmedovlar singari aktyorlarimizni shu uh, ma'noda yerga urib qo'ygan shunga fikringiz qanaqa farruz soy fikriga fikringiz qanaqa o'zi o'zi aytib turibdiku to'g'ri gapni gapirganligini misol umar roziyallohu roziyallohui o'ynagani bilan umar bo'lib qolmaydi narkoбaрonni o'ynagani bilan наркобaрон bo'lib qolmaydi u aktyor deb aytibdiyu nima nima noto'g'ri fikr gapirgan nima deyish mumkin en uni biror bir shaxsaga obro'li bir aktyorlarga taqab qo'ygani bilan u gapi noto'g'ri bo'lib qolmaydiyu to'g'ri gpn gair yerga qo'ygan deyapti yerga ee... urgan aytyapmanu o'sha boshida aytgan mantiqiy fikrda bitta fikrni olyapti yerga urgan degan narsani qo'shyapti yerga uradigan bo'lsa boshqacha qilib urardiu youtube orqali kelgan savollarimiz tugadi endi instagram orqali kelgan savollar bor habibulla nizomov atrofidagilar tufayli aqidasiga ziyon yetishidan qo'rqmaydimi endi musulmon odam atrofdan ta'sirlanuvchi emas ta'sir o'tkazuvchi bo'lishi kerak mustahkam iymon bo'lsa inshaalloh atrofdagilarga agar atrofimda yomon odamlar bor deb bilmayman hozir lekin atrofimda qanaqadir buzuq odamlar bo'lsa manimcha ularga ta'sir qilishim ko'proq bo'lsa kerak deb bilaman qachon ko'ramiz videoni deb rejissyorga savol berishibdi chiqqanda ko'rasizlar ho'p nega qaytdingiz abdurahim sattorov qayerga o'zbekistonga shu bo'lsa kerak <laughs> amerikadaligimda nega kelmayapsiz keling endi nima qilib yuribsiz faqat shunaqa savol savoli buyoqqa kelsam nimaga keldingiz qachon amerikaga qaytasiz endi insonni tug'ilib o'sgan joyida qancha muddat bo'lishi yoki boshqa joyda qanaqadir tirikchilik qilishi u insonni ixtiyoridagi narsada qonunda ham hech qanaqa cheklangan joyi yo'q sizni pasportingiz bormi qizil pasportingiz tashqariga chiqib bemalol ishlab kelishingiz mumkin xohlasangiz o'zbekistonda yotib olishingiz mumkin ishlamasdan misol sizni huquqigizda bu u qatergadir ishlagani ketdingiz degani san vataningni sotib ketding degani emas ko'pchilikda tushuncha shunaqa bo'lib qolgan Uh, yoki san qaytib kelganing qanaqadir uh, nimagadir qaytding nimadir yoqmadi degani emas uh, biza qulmasmiz qur insonmiz xohlagan payt o'zimizni vatanda bo'lamiz xohlagan payt boshqa joyda bo'lamiz misol uchun bir usta duradgor misol o'zini mahallasida duradgorchilik qilsa qanchadir um, miqdorda pul olishi mumkinda u keyin shaharga chiqsa shaharda ko'proq olishi mumkin davlatidan chiqsa undan ham ko'p olishi mumkin demak ko'p pul topishni sababi tashqariga chiqib ishlash kerak bo'lyaptimi tashqariga chiqib ishlab kelish mumkin men ham agar xohlasam borib yana amerika qo'shma shtatlariga borib yana ishlashim mumkin bрат siz bitta narsani to'g'ri tushuningz bugun o'zbekistondan samolyotda amerikaga bittasi siz uchayotganingiz yo'q lekin siz bilan qiziqishyapti ha mani fikrim xursandchilik qaysidir ma'noda qaysidir qirrngiz ma'qul kelganki demak qiziqish yo'qu savlga ham man manimcha qoniqarli javob berdim yana nechta xotiningiz bor deyishibdi namucha qiziq ko'p xotinlik to'g'risida ko'p gapirardimda nima bo'lardi ko'p xotinlik to'g'risida ko'p gapirardim o'shanga nechta xotiningiz bor demak niyat yo'q emas yo'q o'zim uchun emas uylanlaring <gülüş> deb gapirardim o'shanga amerika va o'zbekistondagi hayot tarzidagi farq ho'p o'zi aslini olib qarasa yerda aksariyat odamlar juft bo'lib yashamaydi iti bilan yashaydi oila qurish juda yam kech ellik yoshda uylanadi agar uylansa turmush qilsa ham shunaqa keyin ham jinsli ko'p misol bir xil jinsli oilalar ko'p misol erkinlik berib qo'ygan u yoqda ko'payish kam misol uchun musulmonda ikkita odamdan bunaqasiga piramida bunaqasiga ketsa ularda ko'p odamdan piramida bunaqasiga qisqarib ketadi aholi o'sish soni juda yam kam u yerdagi turmush tarzi misol qo'pol bo'lsa ham aytaman hojatxonaga kirib chiqib qo'lini yuvmasdan to'g'ri stolga borib ovqatlanib ketaveradi odamlarni turmush tarzida endi ko'rgan narsalarimni aytyapmanda o'zbekistonda bu narsani teskarisi misol musulmon bo'lgan xalq bilan musulmon bo'lmagan aksari musulmon bo'lmagan xalqlarni qarama qarshi taraflarini aytyapman u yerda palasami misol anaqani yo'lida chizib qo'yilgan asfaltdagi palasami bo'ldi o'sha palasadan yuradi hadab bu <coughs> yoqqa bu yoqqa tiqilishda bo'lmaydi yaxshi taraflarni ayman bir yildan oshiq mashina haydagan bo'lsam birov manga signal chalgani yo'q man ham birovga signal chalganim yo'q qoidami qoida bo'yicha ketadi aytganimdek yuqorida aytganimdek bir biriga kulib qaraydi misol bir, bir restoranga kirib kelsangiz siz o'tirgan stolga mana bunaqa qaramaydi yoki o'tirgan stulda kirib kelgan odamiga qaramaydi bizada aksiku bu narsalar o'shalarni man yaxshi tomonlari bizani shu musulmonligimiz ollohga shukur qilishimiz kerak biza musulmonmiz ota onamiz ham musulmon bo'lgan urf odatlarimiz musulmoncha lekin bitta ulardan endi ibrat olib ularga ergashib kelish kerak degan narsa emas aslida biza shunaqa bo'lishimiz kerak biza hattoki man to'g'ri yuraman taqvodorman degan odamlar ham qizildan o'tishga fatvo so'rab yuradida haligacha qizilga o'tsa gunoh bo'ladimi gunoh bo'lmaydimi shu uh, yo'l harakati qoidalariga itoat qilmasa gunohkor bo'ladimi bo'lmaydimi mana shunaqa narsalar bilan bahslashib yurishadida endi bu narsalarni man uh, to'g'ri deb bilmayman ular qoidami bo'ldi qoida bo'yicha yuradi uncha munchaga qoidani buzmaydi qoida buzadiganlari ham bor endi uncha munchaga buzmaydi keyin birovni hayotini muhokama qilib kiyiming yo boshqa narsang muhokama qilinadigan narsa emas sani hayoting yo' y sani hayoting sani hayoting bo'ldi sani fikring u sani fikring yana bitta ularni anaqa tarafi nohaqlik ko'rsa <laughs> jim turmaydi gapiradi tanishinizmi tanishingiz emasmi misol ko'chada ko'rsa nohaqlikni ko'ryaptimi noto'g'ri bo'lyapti shu narsa deb yoki zulm bo'lsa jim turmaydi o'zini gapini gapiradi har doim noto'g'ri bo'layotgan narsaga munosabatini bildiraveradi bizada yo'q narsa ham shuda noto'g'ri narsaga munosabat bildirish yo'q bo'lib ketgan bizada hayotda bir nasihat qilishda yo'q bo'lib ketgan yani, ko'chalarda nimadir noto'g'ri qilayotgan bo'lsang noto'g'ri qilyapsan degan narsa deyarli oldindaka emas oldin bolaligimizda qanaqa edi biz uchun yoshi katta odamni bo'ldi u haq bizani to'xtatib qo'yishga haqli yoki biza ko'chada eshitgan gapimizni adamga aytib berib misol adam man mana bunaqa dedi deb turib adamizga de, aytmaganmiz bu nohaqmizmi nohaqmiz u yoshligimizda qilingan nasihatlar ko'p bo'lgan demoqchimanda hozir bizada nasihatlar faqat anaqada bo'lib ketgan komentariyada bo'lib ketgan undoqsan bundoqsan o'shanda ham o'zingiz depressiyaga tushib qoladigan darajada nasihat qilsa kelib chiqishingiz bir balo balodan bo'lasizda xullas tushunarli bodibildingni boshlash uchun minimal yosh endi o'n sakkizdan normalni yosh o'n to'rtdan ham boshlasa bo'ladi lekin professional darajada shug'ullanish uchun o'n sakkizdan o'tish kerak baribir o'sha garmonlar joyiga kelgan bo'lishi kerak xullas harli chik inglizcha oti yozilgan xullas assalomu alaykum habik aka deb yozibdilar iltimos прямoy ham ko'p shu savolni berardim deyapilar ma'nosi iltimos shu savolni bering debdilar o'n sakkiz yoshga to'lgan bolalar kelsa ham nimaga had deb ana bir bola dorilar bor ekan uni ham otini o'qish qiyin dorilarga o'shalarni предагать qilaverasiz qachongacha shu dorilarni предагать qilasiz dili boshqa tili boshqa odammisiz debdilar предагат qilasizmi dorilarni nima debdi aniq manga kelgan xatein o'qing ovozinizni chiqarib o'qing iltimos savolnir bering bu bili sohasida tajribasi yo'q zalga birinchi kelgan odamni srazу химия dorilarga hattoki balog'at yoshiga yetmagan boshqa odamni aytyapti boshqa odamni ismini aytib nima qilaman o'qib hozir boshqa odam sizga savol borku bu yerda ha hop nimaga deyapti mana aytyaptik san mandan sal yaxshi o'qigansiz yo'q yo'q nimaga balog'at yoshiga yetmagan bolalarga hattoki birinchi zalga kelganlarga deyapti sirosh degan bola shu dorilarni ximiyalarni maslahat beradi siz nimaga u sirochni reklama qilasiz deyapti o'sha ukaz soxta musulmon deyapti tili boshqa dili boshqa deyapti dilini olloh biladi qayerdan bilamiz biz uni dili qanaqa tili tilini bilamiz musulmonligini iltimos bilib bilmay reklama qilmaiz habbullo nizom bo'lganingiz uchun siz orqali ko'tarilmoqchi bilamiz u bola qiynalgan lekin qiynalgan deb to'g'rimi noto'g'rimi yordam berishdan oldin manimcha sal qiziqish kerak paxta qo'ysa reklama qilvermasdan mani o'sha sirojga hech qanday dushmanligim yo'q lekin bu dbilini tushunmaydigan insonlar aziyat chekishadi chekishidan xavotirdaman ishlaringizga omad четки tv iltimos beringlar shu savolni endi man man endi bilmayman u ukamizni to'g'ri rostmi yolg'onmi o'n sakkiz yoshga to'lmagan to'lmaganlarga ximiya dorilar maslahat beraddilar man u ximya dorilar maslahat berishini bilmayman amerikada nima bo'lib ishladingiz debdilar alligator amerikada birinchi qurilishda ham ishladim keyin qurilish emas asosan buzilish buzdi eshiklarni buzdi di buzdi bzi ikkita ukamiz bilan keyin hijoma Hâ... qildim asosan keyin ovqat tashish xizmatida ozgina o'zimni sinab ko'rdim keyin oshxonada ishladim oshxonada shu yordamlashib yurdim povarlik qo'limdan kelmaydi кухняida emas o'zim umuan keyin moshina haydadim katta mashina haydadim trak haydadim ikki oyh shu oxirgi qilgan ishim shu bo'ldi hop hozir <gazırma> shu shuncha suhbatlashganimiz orasida endi mana shu temaga kelib taqaldi ko'pchilik amerikadan kelgan bolalar yetishdi. shu odamni ko'rdim man shu odamdan hijoma oldim deyishdida hmm. mana shu sohada ham bir savol berib o'taman savollarim tugadi hijoma bugun o'zbekistonda mavjud bo'lgan nima kasalliklarga foyda deb kafolat bera olasiz endi birinchidan kafolat beraman degan odam xato gapirgan odam bo'ladi chunki shifo dard ham shifo ham ollohdan biza sababini qilamiz lekin natijasi allohdan alloh beradi shifoni shuning uchun kafolat bermayman kafolat bergan beraman degan odam xato deb bilaman boshqa любой sohada ham endi ayniqsa sog'liq sohasida kafolat berolmaydi ujon biror bir texnika bo'lsa ekan buzilib qolsa to'g'irlab beraman bo'ltini almashtirib beraman desada o'shanin uchun hijoma qon bilan bog'liq bo'lgan barcha kasalliklarga foydali qon bilan bog'liq bo'lmagan inson tanasida a'zo ham yo'q kasallik ham yo'q hamma kasalliklar qon bilan bog'liq shuning uchun sunnatda kelgan bu islomiy tabobat hijoma qilish hijoma qilib yurgan odam man o'zimni tajribamdan kelib chiqaman davleniya juda yam yuqori bo'lgan hech qanaqa dorilar bilan davolana olmaganman keyin hattoki sport zallarda yotib qolardim mazam bo'lmay skorый olib ketaman deb kelib tilxatla yozdirib ketgan paytlar bo'lgan keyin singlim bilan kuyovim mani hijomaga olib borishdi bir hijoma qildirishdi shu bilan qon bosimim normallashdi shundan keyin <coughs> o'zimga qasd qildim shu hijomani yoyishga harakat qilaman deb turkiyaga borib o'qib keldim yoyishga harakat qildi hozirgi kunda juda yam ko'p hijoma markazlari bor bepushtlik qon bosimi mm, davлни ha davleniya davleniya pastligi <coughs> kam hattoki kamqonlik hattoki ko'pchilik aytadi hijomasi qon odam mazasi bo'lmay qoladi deyishadi lekin to'g'ri muolaja qilinsa kamxonlikni ham hmm, tuzalishiga sabab bo'lishi mumkin bosh og'rig'i mana bugun tohir sodiqovni hijoma qilib keldik oldin ham bir qilgandim o'shanda aytyaptilar man o'sha bir marta hijomo olganimdan keyin umuman bosh og'riqlarim yo'q bo'lib ko'zimni ko'rishi yaxshilanganidan hattoki ochkilarimni esimdan chiqarib qo'ydim bir xil paytlarni o'qiyotganda boshqa boshqaq inson salomatligiga foydasi bor umuman insonni umumiy salomatligiga hijoma olishni foydasi bor o'rganib qolmaydimi organizm yo organizm o'rganmaydi u o'rganishi degani odamlar mana siz hozir og'ir digan bo'lib yuribsiz hijomadan keyin yengil bo'ldingizmi yengillikni his qilganingizdan keyin yana qachondir og'ir bo'lib qolganingizni sezib qoladigan bo'lasizda keyin yana hijoma qildirishingiz kerak 'di o'rganish ko'pchilik shu ko'nikishi deb biladi lekin inson tanasida yig'ilgan qon zaxira qonlar asosan tanani orqasida turadi o'sha kurey tarafda bu zaxira qonlar tanada jarohat bo'lsa yordamga kelish uchun o'sha yerda zapas allohni izni bilan zaxirada turadi va bu qon turaverganidan o'sha yegan ichganimiz ekologiyani toza emasligidan qonlarimiz kirlanib kirlanib u yerda ko'lmak bo'lib turadi bu narsani yengilash uchun hijoma qilib turish kerak u qonni tushirib tashlagandan keyin organizm yangi qon ishlab chiqaradi yangi qon insonni yoshartiradi organizmini immunitetni ko'taradi hayotda faolroq bo'ladi har xil ruhiy holatlar tushkun holatlar o'sha charchaganda yelkadan charchashlar depressiyalar tutqanog'i bor odamlar duduq odamlar hattoki insultdan keyin gapiraolmaydigan odam xijomma qilib turgan joyimizda gapirib ketgani bo'lgan shu darajada va qonida virus bor deyishadi lecheniyalar olishadi misol farzand bo'lish uchun hijoma qilib bizani shu klinikamizda juda yam ko'p farzandli bo'lishiga sabab bo'lgan shu hijoma sabab bo'lib farzandli bo'lganlar ham juda judayam ko'peng zararsiz dey olasiz albatta eng samarali eng zararsiz kasalliklardan bittasi amerika qo'shma shtatlarida shu yurganda vrachli litsenziyasini olish uchun topshiriladigan imtihon varaqasidan bittasi manga jo'natdi mana shu sani hijomingga o'xshar kan deb tarjima qilib bergin desam xuddi biza gapiradigan gaplarni gapirilgan u yerda ham xuddi shunaqa hijoma qilinadi meditsinasida bor ekan o'sha yerda aytgan eng xarajati kam klinikalarda yotib davolanmaydi davolanmasdan turib shifo topish mumkin bo'lgan muolaja deb aytib ketgan buni tarixi juda yam uzun besh ming yillarga boradi deyishadi islomdan oldin ham bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam o'zlari ham hijoma qildirganliklari to'g'risida hadislar bor bir qancha xullas shunaqa hijomani foydalari judayam ko'p hijoma bizani klinikamizga kelib qilishlik shart emas xohlagan joyligida o'ziliga yaqin joyda hijomat qildirsin demak bu reklama emas tavsiya bo'ldi bugungi mana shu intervyuga kelgunigizga qadar siz qanday savol berishimni xohlagvdingiz man bermadim endi kelajakdagi nimadir rejalaringiz nima hissangizni qo'shmoqchisiz mana shu o'zbekistonni rivoji uchun degan savol mana ko'rib keldingiz naryolani ham bizlada ham shunaqa rivojlanish bo'ladi deb o'ylaysizmi degan fikr savol berasiz deb o'ylandim uiaam shunaqa savollar bo'ladi deb o'ylagandim bo'lmadi yo'qo ayting endi qanaqadir ko'proq e savo savol berildi man o'zimni savolimni berdim sizga berzi shunaqa savol endi hozir ko'pchilik amerikani sehrli diyor orzular mamlakati deb ko'p gapirishadida u ham xuddi shunaqa o'zbekistonga o'xshagan tirikchilik qilishing o'sha nimadir non topib yeyishing uchun chiqib ishlashing kerak bo'lgan joy misol uchun bir sehrli bir narsa ertalab uyg'onsang nimadir mo'jizalar bo'lib qoladigan joy emas xuddi shunaqa joy lekin iqtisodiy taraflama yaxshi lekin xuddi o'sha iqtisodiyotni bizani o'zbekistonda qilsa ham bo'ladi biza har doim kimnidir ayblashga o'rganib qolganmizda odam o'zidan birinchi xatoni qidirishi kerak odam birinchi o'zini xatolarini to'g'irlashi kerak qachonki inson o'zini xato kamchiliklarini to'g'rirlasa shundagina uni ahvoli yaxshilanadi inshaalloh man aytamanda o'sha faqat nolishga o'rganib qolganmiz mani ham ko'p tanqidiy fikrlarimni nimaga ko'p noliysan degan man nolimayman biror bir narsani tanqid qilib kelajakma emas tanqid nimadir tanqid qilsam noliyapsan deyishadida nolimasdan turib man bitta fikr aytaman biza hozirgi sharoitimizni agar oladigan bo'lsak allohga shukur man maddoh emasman biror bir kimgadir til yog'lamalik qilib bir narsalarni gapirmayman lekin hozirgi sharoitimizga ham noshukurlik qilib qo'yadiganlar juda yam ko'p judayam ko'p manga ko'p narsalar jo'natishadi videolar jo'natishadi mana buni qo'ying buni qo'ying deyishadi o'ziga kirsang o'zini na ismi bor na rasmi bor man qurolman qo'yib berishim kerakda birovni ha deb yomonlagandan ko'ra o'zimizni xatoyimizni qidiradigan bo'lsa o'zimizni xatolarimizni to'g'rilaydigan bo'lsa shundagina bizani ahvolimiz to'g'ilanadi kamdan kam odam o'zbeklar amerikadagi o'zbeklar aytadiki amerikanisi lo'x deydi oson aldashin deydi u lo'xlig emas mani fikrim ularda yolg'on degan narsa deyarli yo'qligi yolg'onga o'rganmaganligi bizada efirlarimda ham ko'p misol qildim eng arzon bozor dehqon bozori bo'lsa dehqon bozorida eng arzon kilosiga hisoblasangiz eng arzon sabzavot turibdi do'stim bilan choyxona qilishga turib olishga boryapmiz rustam o'rtog'im bilan birgalashib anaqa qilardik borsak turib shundoq kesdida yedik shirin turib yoniga bordik kesdi yesak achchiq shirindan olamiz aka shirin turibmas siz baribir o'sha mana turib olasiz deyapti qo'ying aldamang deyapti man ham sizga shirin qilib berishim mumkin deyapti yana bitta kesyapti yana bitta yeyapmiz уже turib shirin turibdi biza tushunmay qoldik nima bo'ldi biza ko'rmayapmiz qanaqa двiжение bo'lyapti bu yerdaendi harakatlar keyin yopishib oldi biza et nima siri nimada bitta baklashkani yarmini kesishgan mundoq rastasi bo'lsa truplar bo'lsa mana bu yerga qo'yib qo'yishgan skochlab boylabmi ichiga suv solishgan pichog'ini chayish uchun o'sha suvga solar ekanda trupni kesar ekan pichog'idagi shira o'sha suv aralash shira tushadiyu o'sha sizni shirin suv sizni turpingizni shirin qilib berar kanda aytmoqchi bo'lgan gapim agar o'shalarga ham 'sha yuqorida aytganimdek mikrofonni tutib niyat orzularing nima desa payg'ambarimizni tushimda ko'rsam deydi ota onamni hajga olib borsam deydi lekin arzimagan o'sha necha pullik turipni yolg'on aralashyapti bizani demak o'zimizmi o'zimiz qilyapmizmi shu xatoni bu hali eng arzon narsalardan gapirayotganim hali qurilish bozor bor moshina bozori bor uy bozori bor olib qaraydigan bo'lsa aldam qaldam o'zimizda bo'lib yotibdiku birovni biz o'zimizni xatolarimizni to'g'rilab versak inshaalloh bizani ahvolimiz amerikadan zo'r bo'lib ketadi o'zimizni to'g'irlaylik mani fikrim shu endi o'zbekistonga kelib nima qilmoqchisiz degan fikringizga bir aka ukalarimiz bilan biza maslahatlashib oldik xudo xohlasa tekin o'quv kurslari qilyapmiz ishga joylashguncha endi hozir ommadan hammani qabul qila olmaymiz ingliz tiliga keyin informatsion texnologiya kompyuterlashtirish sohasiga o'qitish va dispetcherlika o'sha bizani o'sha logistik kompaniya trakoviy kompaniya o'sha yuk mashinalarini harakatlantiradigan kompaniyaga дисpetcher bo'lib o'zbekistonda ishlab хотя бы shu rossiyaga borib qor kuraganda oyligi to'rt yuz besh yuz dollar ming dollargacha oladigan darajaga olib chiqish uchun e, bu narsani ommalashtirish uchun harakat qilyapmiz xudo xohlasa manimcha jismoniy mehnatni borib sotgandan ko'ra aqliy mehnatni sotib ota onasini bag'rida o'tirib turib o'sha pulni topgan manimcha manfaatliroq bo'ladi deb o'ylayman o'shaning uchun mana shu narsani yo'lga qo'ymoqchimiz xudo xohlasa e, birinchi qadamlarni qo'ydik inshaalloh tez kunlarda shu narsani yo'lga qo'yamiz rejamiz e, boshlangan rejamiz shu niyatingizga e, ben... ayting eng yoqmagan savol siz ben yoqmagan bo'lsa yoqmadi manasi savolinizni dedim eng yoqqan savol yo'q endi hammasi normal savollar ho'p bugungi kunda faoliyat yuritayotgan internetdagi internet internettlar bor mana shunaqa bizaga o'xshagan o'shalardan aynan farqi chudama siz uchun sezilgan aytdimku biza buyoqda turib maslahatlashdik kimga intervyu berishni sizda to'xtaganimizda men ham shu fikrga qo'shildim shart shart savol beriladi ochiqchasiga gapiriladi zo'r savollar beradi deb sizni tanlaganimiz u bitta qanaqadir televizion versiya qilib qo'yish kerak emas deb o'ylaymanda erkinroq gapirish kerak erkinroq fikrni aytish kerak odam agar o'sha bitta ramkaga tushib olsa hammani fikri bir xil bo'lib chiqaveradi erkinligi yoqqan tarafi shu man suhbatdan keyingi bir xulosaga kelib bir savol bermoqchiman berma desangiz bermayman bemalol bering uka man hozir siz bilan o'tirdimda tomoshabinlar ham shu fikr kelib komentariya yozishadida ha почти farishtani berdingizda hozir xafa bo'lmang to'g'ri tushuning man nimaga bu gap gapiryapman yomonligingiz ham bormi tan oladigan biron hozir siz aytyapsiz xudoni tanigan odam bo'lish kerak deyapsiz fikrlariniz to'g'ri man inkor qilmang lekin bironta bir salbiy narsa gapirmadingizda man butun savol javob moada e'tibor beryapman yaxshilik qilish kerakligini to'g'ri targ'ib qilyapsiz yaxshi bo'lishingizni o'zizni ham yaxshi biron bir yomon illatingizni ham tan oling borda aytdimku gunohlarga biror bitta gunoh endi u gunohlaremas illatingiz sizni siz o'zingiz bilasiz shu narsani xatoligini noixtiyoriy majburiy holatda shu xatoni qilib qo'yasiz misolni keltirib berishim mumkin xohlasangiz ho'p telefon o'ynab o'tirasizda porno chiqib qoladi ko'rib qo'yasiz noixtiyoriy holatda bu ham bir yomon hislatda odam uchunda yomonligi bor yoki bo'lmasam bironta joyda jahlingiz chiqib ketadida toq qetib birovnin alamingizni olib qo'yasiz man misolge shunga o'xshagan judayam yomon birovga tavsiya qilmaygan yomonligigiz ham bormi aka albatta bor farishta masiz man farishtaman demadim man savol demadingiz tutdigiz o'zizni o'zimni tutmadim xuddi shunaqa savollar bo'lganda man aytdimki gunohlarni hozir silarni sherik qilib man gapirib bermay qo'ya qolay dedim estang shu gapni gapirdim dedingiz faqat shu gapni gapirdim o'shaning uchun man qilgan ayblarim gunohlarimni gapirmay qo'ya qolay bo'ldi bu narsalarga o'sha xudodan bekitmaganimni deganga o'xshagan gapni aytdim bu insonlardan bekitish kerakmi bo'ldi guvoh qiming xudo kechirib yuborgan bo'lsa nima qilaman ayblarimni gapirib <laughs> hislat hisla airyam mansizga gunh to'g'ri so'rmadim hozir savolni tusunmadi yb ishlar qanaqa bo'lishi mumkin ayb ishlaringiz bormi qaysarlik bo'lishi mumkin nuqsoningiz yo'qmi yo'q nuqson bor <laughs> nuqson lekin nimadan deb biladi agar sizni qilayotgan nimadir ishingiz shariy bo'ladigan bo'lsa u nuqson neb bilmaysiz cho'rt kesarligingiz yuziga gapirishingiz misol kimdir shuni ayb deb biladi lekin bu ayb emas noto'g'ri narsani to'xtatishingiz noto'g'ri qilyapsan deb qo'lingiz bilan yoki ja bo'lmasa gapingiz bilan qaytarishingiz misol uchun man o'zimni aybdor emasman demay man ayblarimni gapirgim kelmyaptida bitta savol aka mana shunaqa deysizmi qonunni ko'p buzasizmi yolg'oni ko'p gapirasizmi qonunni agar tez yurib ketmasam deyarli buzmayman qonunni aylantirish boshlandi yo'q yo'q konkret javob bering qonuni ko'p buzasizmi ko'p yolg'on gapirasizmi manimcha yolg'onni ko'p gapirsiz gapirsana rahmat aka suhbatga kelganingiz uchun ucho tv kanali akkama akka loyihasi edi biz albatta bugungi qahramonimizdan bizni va ularni muxlislariga so'nggi tilaklarni yolg'onni kamroq gapiringlar endi yolg'onni o'zi hech kim oqlamaydi o'sha yolg'on kelganda aytib qo'ying yana anaqasi bilan yana shuncha narsani gapirib hammasi yolg'on ekan deyishmasindeb gapirib qo'yganman bitta aybim bor deydiyu yo' oxiri man shuncha gaplarim yolg'on edi man aytmoqchi bo'lganim inson xatodan xoli emas boshida ham aytganman inson xatodan xoli emas lekin odam o'zini kamchiligini o'zi bilan maslahat qilish kerak o'zi bilan to'g'irlash kerak birovga aytish shart emas birovga aybingizni aytsangiz birov sizni aybingizni aylantirib o'rgiltirib misol uchunda ha qo'shib chatib bir narsa qilib yoradi shuning uchun xato kamchiliklarimizni o'zimiz yaxshi bilamiz birovni yani, kamchiligini aytganda ham o'zimiz shunaqamizku deb o'zimizni ham qo'shib gapirdim o'sha turup voqeasini gapirib berganimda shuning uchun shunaqa bo'lmaylik bo'ldi o'zimizni to'g'irlaylik ahvolimiz yaxshi bo'ladi u shart emas u nolivurish yoki kimlargadir tosh otish o'zimizdan qidiraylik o'zimiz shu ishni qilyapmizku qachonki biza o'zimizni to'g'rilasak o'sha fikrda qolganman to'g'ri deb bilaman ahvolimiz yaxshilashadi bu savolni javobi edim davomedi javoblarni endi tilaklarim tilaklarim yaxshi gumonda bo'laveraylik hammamiz bir birimizdan juda yam negativ fikrlar ko'p bir birimizga nisbatan bir birimizni yomonlash to'g'risida gap bo'ladigan bo'lsa bir qator narsalar yoziladi lekin yaxshiliklar judayam kamayib ketgan man eski telefonimda odnoklasсникиga kirib qoldimda kirdimda kommentariyalarni o'qidimda o'n yil oldingi bo'layotgan narsalar uzoq emas o'n yil oldingi bo'layotgan narsalarda har bitta rasmni tagida yoki odamlar bir biriga bo'lgan munosabati juda yam yaxshi bo'lgan u darajada negativ bo'lmagan bilmayman oxirgi mana shu besh yilni ichida hammamiz urushqoq bo'lib qoldikmi bir birimizni aybimizni ochadigan bo'lib qoldimi shunga yo'naltirilib qo'yilgan odamlarga o'xshaymizda faqat aybli narsa bo'lsa o'zimiz ham qiziqamiz kiramiz ko'ramiz mana shunaqa bo'lib qolganmiz yaxshiliklar qilaveringlar yaxshi gaplar qilaveraylik insonni xatosi insonni gunohi bir kiyimdagi kirga o'xshagan narsa qoqib qoqib yaxshiligini yaxshiligiga guvoh bo'lib hammamiz hamfikr bo'lib yashaylik deb bilaman tilaklarim shu har doim bir birimizdan yaxshilik izdaylik yomonlik qidirmaylik yomon narsalarni xudoni o'zi sharmanda qilib qo'yadi sharmanda qiladigan odamni uning uchun ayblarni qidirib yurish shart emas fikrlarim shu hammamizdan alloh rozi bo'lsin ikki dunyo saodatiga muyassar qilsin xato kamchiliklarimizni oshkor qilmasin gunohlarimizni sharmanda qilib qo'ymasin faqat shu fikrlarimiz shu biz bilan o'tkazgan vaqtingiz mobaynida boshqa ish ham qilishingiz mumkin edi o'sha ishni o'rniga hurmat uchun e'tibor uchun kelganligingiz uchun katta rahmat sizga ham umringiz uzoq bo'lsin yaxshi niyatlaringizga yeting man tomosha qilayotganlardan iltimosim manfaat va xayr qidiringlar <laughs> mana shu suhbatimizdan biz yana suhbatdosh tanlaymiz biz yana sizlar <laughs> bilan schotka tv orqali uchrashamiz ismim abduvosid kanalim nomi schotka tv loyihamiz yakkama yakka xayr salomat bo'linglar